Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar. Biz munosabat ko'rsatuvining bugungi sonida O'zbekiston Respublikasi prezidentining pedagogik ta'lim sohasini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi, ya'ni 2020-yil 27-fevralda chiqarilgan qarorining amalga oshishi bo'yicha qilingan ishlarni birgalikda muhokama qilamiz. Endi bu mavzu ne kadar muhim ekanligini menimcha izohlashga mutlaqo hojat yo'q. Shu yerda o'tirgan ishtirokchilar, ekspertlar bir nimani anglash kerakki, millatni kelajagi va taqdiri sizning qo'lingizda. Bu hech kimning emas. Chunki kelajakda hayotga kirib keladigan har bir mutaxassisni albatta o'qituvchi tayyorlaydi. Shu qadar bu muhim soha. Xo'sh, demak bugun biz mana shu prezidentimizning qarori bo'yicha amalga oshirilgan ishlar va har galgidek muammo va yechim. Pedagogik kadrlarning bugungi holati, soni, sifati, pedagogika ta'lim muassasalari tomonidan tayyorlab berilayotgan mutaxassislarning darajasi, marhamat. Mana shulardan boshlaymiz. Eng dolzarb muammo o'zi shu. Marhamat. Assalomu alaykum. Haqiqatan ham bu juda ham dolzarb mavzu, bugungi mavzu, chunki aynan xalq ta'limi sohasi, ya'ni maktablar, ular 10 mingdan ortiq maktab, aniqroq aytadigan bo'lsak, bugun 10130 ta maktab bor va 10130 ta maktabda 500 mingdan ortiq o'qituvchi faoliyat ko'rsatadi. Va xalq ta'limi tizimi juda katta tizim bo'lganligi uchun unda har yili 2500-3000 o'qituvchilarga ehtiyoj tug'iladi. Bugungi kunda pedagog kadrlarni tayyorlash qanday amalga oshirilmoqda va pedagog kadrlarni tayyorlash sifati maktabdagi ta'lim sifatiga bevosita ta'sir etuvchi omil sifatida qay darajada ekanligi juda ko'pchilikni, demak, bezovta qiladi va bunga munosabat bildirishda avvalambor farzandlarimizning ertasini tasavvur qilish kerak va bir narsani to'g'ri ta'kidlash kerakki, bugungi kunda 17 ta oliy ta'lim muassasasida pedagog kadrlar tayyorlanadi. Har yili o'rtacha 20 ming nafar bitiruvchi pedagog oliy ta'lim muassasalarini yoki pedagog yo'nalishini tugatib chiqishadi. Avvalambor abituriyentlar ichida o'tkazilgan tahlillarga ko'ra yo'nalishlarni tanlashda pedagogika yo'nalishi 5-chi o'rinda turadi. Ya'ni eng mashhurlardan hisoblanmaydi. U 5-chi o'rinda turganligining asos sababi siz aytganingizdek, o'qituvchiga bugun kungacha bo'lgan munosabat, ya'ni o'qituvchining mehnatini qadrlash nuqtai nazaridan, uning jamiyatdagi o'rni, nufuzi haqidagi bezovtaliklar albatta bu yo'nalishni tanlashda eng yaxshi kasb egasi sifatida bo'lish sifatida emas, balki qaysidir yo'nalishga kira olmagandan keyin shu yo'nalish kelishi ham mumkin. Bu yil yana bir xavf borki, mazkur yilda ilk bor 10400 nafar super kontraktchilar, ya'ni super kontrakt bilan pedagogika institutlariga kirgan bitiruvchilar keladi. Ular 56 baldan past bal olgan o'quvchilar. O'zi fanni 56 baldan past biladigan bo'lajak o'qituvchi, ya'ni bitiruvchi qanday qilib maktabda o'quvchiga sifatli bilim bera olishi mumkin? Bu eng katta xavflardan biri bo'lsa, ikkinchisi hozirgina aytdim, 2500-3000 demak ehtiyoj bor. Siz xalq ta'limi vaziri vakili, mana o'qituvchilar oldin sizlardan bir taklif olinish kerakda. Bu millatni tarbiyachisi, kelajagi oddiy odamdan prezidentgacha hammasi shu maktabda o'qiydi-ku. Maktabda o'qiganmiz-ku. Bu uncha-muncha gap emas-da, bu sohada eng sara odamlar o'qitish kerak. Eng buyuk odamlar o'qitadi chet ellarda. Mana shu yaqindagina kimyo texnologiya universiteti rahbariyati tomonidan biz super kontraktchilardan voz kechamiz. Chunki bu soha injenering sohasi va ishlab chiqarish sohasida har qanday innovatsiyalar va boshqalar juda kuchli kadrlarni kadrlarga ehtiyoj bor dedi. Aslida, masalan, agar meditsina oladigan bo'lsak, bir vrach bir insonni agar noto'g'ri davolab qo'ysa, u bir insonni majruh qilishi mumkin. Yo intellektual yoki bo'lmasa jismoniy. Agar bitta o'qituvchi
o'ylang, agar pedagogik xato qiladigan bo'lsa, u yuzlab bir kunda bitta o'qituvchi yuzlab o'quvchilarning hayotini yoki uning umidlarini majruh qilishi mumkin. Shuning uchun ham pedagogika sohasini bugun qayta ko'rib chiqish, ya'ni pedagogika sohasida subkontraktchilar emas, eng saralar va eng yuqori ballarni olish maqsadga muvofiq deb bo'lsa kerak. Ikkinchi tomondan o'qituvchilarni maktabga kelgandan keyin ham ularni ishga olishda ham qandaydir kompetentlik darajasini ko'radigan nima ham kerak. Chunki pedagogika oliy ta'lim muassasasini bitirib chiqqan 20 mingdan ortiq bitiruvchining 69%igina ishga kiryapti va shuning 15%igina xalq ta'limida ishga kiryapti. Mayli, pedagogika sohasida o'qigan o'quvchilarning qolganlari ijtimoiy sohalarda ishlashi mumkin, ammo pedagogika universitetining pedagogika oliy ta'lim yo'nalishining asosiy maqsadi u pedagog tayyorlash va boshqa sohalarga mutaxassis tayyorlash emas. Shuning uchun ham xo'p, endi men bitta misol keltiraman, keyin siz murojaat qilasiz. Mana Samarqand viloyati Narpay tumani Xo'ja Karson qishlog'idan Murod aka Toshmurod deb menga 60 betli murojaat qiluvdilar portal orqali. Shu yerda bir kanal oqar ekan, qabristonga yaqin ekan, shu qabristonni yemirib ketayotgan ekan. Biz bunu jamoatchilik nazoratiga oldik. Munosabat ko'rsatdi, to'g'ridan to'g'ri murojaat qildik. Tegishli vazirlarga yubordik. Bugun telefon qildilar. Katta rahmat. Mana shu ko'rsatuvdan keyin mana loyihachilar keldi. Mana shu narsa to'g'rilanyapti. Agar shu vaqtda bong urmaganida mana shu odam Murod aka va bizlar shuni ko'tarib chiqmaganimizda qabriston suv bilan yemirilib ketar edi. Hozir sizdan iltimos. Men hali o'zim ham bu mavzuda gapirganda chidab tura olmayman. Fransiyada, Germaniyada hamma joyda eng katta ball o'qishga kirish qiyin bu pedagogika oliygohlari bilasiz-a, eng oyligi ham katta, eng tilla odamlar kiradi-da. Murojaat qiling mana to'g'ridan to'g'ri efirdan. Nega o'sha siz super kontrakt orqali pedagogika universitetiga kirish maqsadga muvofiq emas deyapsiz? Kimga? Oliy ta'limga mi? Mana murojaat qiling. Biz bunu iltimos rahbarlardan ular ham mas'ulku. Bu aslida juda katta muammo va bugungi kunda pedagogika universitetlariga saralash imtihonlarini, ya'ni kirish imtihonlarini faqat test bilan o'tkazish bir tomonlama bo'lib qoladi. Chunki pedagogikaga moyillik u insondan psixologik va kerak bo'lsa, hattoki o'qituvchini o'ziga jalb eta olish qobiliyati, uni bolalarni sevish qobiliyati va boshqa juda ko'plab insoniy fazilatlarini ko'rish kerak. Uning ijodiy kreativligini ko'rish kerak. Demak, bugun pedagogika universitetlariga faqat test bilan emas, balki boshqa saralash usullarini qo'llagan holda pedagogika universitetlarida eng sara, eng yuqori ball, umuman super kontrakt menimcha bekor qilinishi kerak. Pedagogika yo'nalishida mumkin emas, chunki medisinaga o'xshaydi. Bu oliy ta'limga, bu oliy ta'limga, lekin hammamizning ishimiz pedagog tayyorlash, bu xalq ta'limi, chunki iste'molchi, eng katta iste'molchi. Sizlarda. Biz iste'molchi bo'lganimizdan keyin bizga kelayotgan kadrlar, albatta ularga borgan kadrlar bizni bitirgan. Demak, bu aslida siklik, uzilmas zanjir. Ya'ni bir-birimiz, har qaysimiz o'zim bir-birimizga iste'molchimiz. Agar sifatli o'qituvchi chiqsa, o'quvchi sifatli bo'ladi, o'quvchi sifatli bo'ladigan bo'lsa, pedagogika universitetiga, umuman oliy ta'lim muassasasiga yaxshi bitiruvchi boradi. Mana shu menimcha bu hammamiz ishimiz va hammamizni bezovta qiladigan muammo. Oliy ta'lim vazirligi endi hozir yangi vazirimiz juda ham tashabbuskor odam. Biz iltimos qilamiz, chunki butun dunyoda eng asl oltin kadrlar ta'lim sohasiga safarbar etiladi. Professorlar, hech kim pedagogika universitetini deylik bizni nuqtaydan birdan maktabga kirmaydi Fransiyada. Ikki yil o'qituvchiga yordamchi bo'lib yuradi. Chunki u millat taqdirini hal qiladi. Xo'sh, marhamat. Demak, talk show boshlandi. Demak, muammo va yechim, iltimos qilaman men. Hisobotlar prezidentimiz yaqinda bo'lgan selektorda aytdi. 240 xil hisobot. Shuni ham bir muhokama qilaylik. Hech qursa prezidentimiz aytgandan keyin munosabat bildiraylik. Marhamat. Qanaqa hisobotlar qoldi o'qituvchilarni qiynaydigan? Marhamat. Marhamat. O'rtoq o'qituvchilar. Mana ko'rding, sizlarda ham muammo ko'pda, o'zlaringda ham ko'p. Chunki o'sha qotib qolingan eski dunyo qarash. Aytinglar, mana shunaqa prezidentimiz aytgandan keyin aytish mumkin-ku. Har xil hisobotlar. Uni biz ham yaxshi bilamiz-ku, marhamat. Shunday prezident o'qituvchini o'zi ham to'g'ri so'z bo'lish kerak-da. To'g'rimi yo noto'g'rimi? O'qituvchi jasorat bo'lmasa qanaqa qilib jasoratli o'quvchilarni tayyorlaydi?
Merhamet. Hazret Navoiy, agar shogird Shayxulislom veya qozidir, ustoz rozidir, Tangri rozidir deganlardi. Mana hozir xalq ta'limini vakillaridan bir gapni eshitdik. Bir masala borki, agarki biz ta'limni tarbiyaviy mazmunni o'zgartirmasakamiz, ayniqsa pedagogik sohada ta'lim beradiganni tarbiyaviy mazmunni o'zgarmasakam, o malakali mutaxassis bo'lib chiqishda juda katta muammoga boradi. Sabab bu bitirib chiquvchi faqat bitta shaxs bilan ishlamaydi. O auditoriyaga boradi. Yosh o'qituvchidir, yosh o'quvchidir. Buning uchun tarbiya masalasi muhim. Boshqa davlatlarda men ko'p bilmadim, balki ta'lim muhimdir. Ular mutaxassislikni maqsad qilgandir, lekin bizda xususan O'zbekiston sharoitida, ayniqsa hozirgi sharoitda bu ta'lim beruvchini tarbiyachi, tarbiyaviy xususiyati, fazilati muhim ahamiyatga ega. Qo'shimcha kontrakt asosida oshirilgan to'lov kontrakt asosida balki bu ham balki biroz munosabatni o'zgartirar, lekin buni ham foydali jihatlari bor. To'g'ri, haddan tashqari ko'p qabul qilish ham o'sha oliy ta'lim muassasasi uchun tarbiyaviy jarayonda muammoni keltirib chiqaradi. Lekin masala shundan iboratki, pedagog u faqatgina auditoriyaga kirib 40 minutlik yoki 80 daqiqalik darsni o'tib chiquvchi shaxs emas. U o'zida o'sha ma'ruzasi orqali o'zini ham namoyon qiladi. Bu ta'limda esa tarbiya muhim ahamiyat kasb etadi. Agarki biz tarbiya tizimlarini tartibga solsak va ta'limning tarbiyaviy mazmunini mustahkamlaydigan bo'lsak, biz o'ylaymizki, yetishtiradigan kadrimiz ham va hozirgi kunda xalq ta'limi tizimiga ham, oliy ta'limdan chiqadigan mutaxassisga ham qo'yilgan talabni qisman bajargan bo'lamiz. Bu muayyan vaqtda, muayyan talabda, muayyan tartiblar orqali amalga oshiradi. Lekin meni fikrim, ta'limda mutaxassisni yetishtirish uchun uning tarbiyaviy mazmuniga juda katta e'tibor qaratish kerak. Xo'p, nima muammolar bor? Mana bu juda to'g'ri. Endi bilasizmi? Bitta muammo shundan iborat. Dunyoda bo'layotgan voqealarni ko'rib turibsiz. Bu narsanikini hozir endi bizga qora ishchi gastarbayter degan tushunchani uloqtirib tashab, shunaqa avlod yetishishimiz kerakki, kamida Xitoyda rivojlanishimiz kerak. 1.5 milliard aholisini boqiyapti. Bu to'g'ri fikringiz. Biz bitta muammo bor. Biz hozirgacha tarbiyaviy jarayonni ham, ta'lim jarayonini ham yuqoridan boshladik, quyida ijrosini kuzatdik. Lekin aslida quyidagi ijroda tashabbuskorlar-ku, bu ya'ni talaba oliy ta'lim muassasasida. Yuqoridan kelinadigan masala baribir natijasi quyida bo'lar ekan, quyini tashabbusini qo'llab-quvvatlash kerak. Hozir oliy ta'limda tahsil olayotgan ayrim, bular ko'pchilikni tashkil qiladi talabalar borki, o'qituvchi bilan startup loyihalarda bemalol bahslasha oladi. Bu o'zbek talabalari. Men xorijga aytayotganim yo'q. Lekin bizda hozir ta'limga ta'lim tizimini boshqaruvida yuqoridan pastga ko'rsatma. Yo'q, aslida pastdan yuqoriga borish kerak. Ana teskari. Ana shundagi teskari proporsional bilan ishlab ko'rishimiz kerak. Bu noan'anaviy, nostandart usul. Yo, o'zi chet elda shunaqa. Ha, yo, endi men O'zbekistondagi holatinikini aytayapman, shunga keldi. Sababi juda ko'p tashabbus. Biz masalan shu o'zimiz soham bo'yicha biror bir muammoni aytsam, talaba ikkita taklif beradi. İkkita taklif beradi. Yechimi bunday, yechimi mana bunday degan taklif. Ana. Demak, meni ham hali bilimim o'sha sohada kamroq. Shuning uchun talabaga ko'proq murojaat qilish, talabani ko'proq tinglash, talabani ko'proq tashabbusini qo'llab-quvvatlash zarur. Xo'p, yana bitta savol. Bu ham video selektorda ko'tarildi. Biz ham o'qigan paytimiz 2 yil, 3 yillab biz praktika deyilardi, amaliyotda yurardik. Auditoriya ma auditoriya, tog' ma tog', filologlar qishloq ma qishloq. Hammamiz yaxshi bilamiz. Hozir bularni amaliyot o'tkazish tizimi qanday? Biz darsga borardik 3-chi kurslarda o'zimiz deyarli tengdoshlarimizga dars berish bu juda qiyin edi. To'g'risida lekin shundan chidab o'tdik. Boshqa ilojimiz yo'q. Hamma joyda shunaqa edi. Pedagogika instituti deyiladi, o'sha payt o'sha yerda ham shunaqa edi. Agar masalani hozir ko'tarilgan masalaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu masalani tubidan boshlash kerak edi, ildizdan boshlash kerak. To'g'ri. Nimaga xalq ta'limi vazirligi, xalq ta'limda ishlayotgan xodimlar yoki mutasaddi odam shaxslar kadrni kutish kerak degan savol tug'iladi. Aksincha
o'sha kadrni shakllantirish uchun ana shu maktabni o'rtalimda boshlash kerak. Sababiki mana bu yerdagi yo'nalishni berilayotgani qarang deb. Pedagogik kasbga qiziqishi yuqori bo'lgan yoshlarni aniqlash hamda ularni maqsadli tayyorlash va tarbiyalab borish uzluksiz ta'limning joriy etish deyapti, deyilapti yo'nalishda bosh yo'nalish asosiy. Endi ikkinchi tomoniga qarang, yo'nalish 9-chi bandiga qarang. Tegishli hududlarda 5 yil ishlab berish bu yoqqa ketdi, shunday emasmi? 5 yil ishlab berish asosida demak o'qituvchilarni tayyorlash. Mana bitta narsaga qarang endi. Agarda pedagog o'qituvchi maktabda ishlayotgan bolalarni juda yaxshi biladi. Shu bolalarning ichidan 3-ta 4-ta bolani ajratib olib, 8-chi, 9-chi, 10-sinfda boringki 9, 10, 11-sinfda shularni tayyorlasa, ularni o'zi o'sha maktab uchun, o'zi uchun tayyorlasa, keyin uni tavsiya qilsa oliy ta'limga va u bola o'tib bitirib kelib, keyin o'sha maktabda ishlayotgan bo'lsa, demak o'qituvchida ustoz va shogirdlik darajasi kelyapti va bola o'zini mahallasida, o'zini qishlog'ida, o'zini hududida dars berar ekan, bilinki mutlaqo boshqa mas'uliyat bilan bo'ladi. Shuning uchun mana shu bo'yicha kelgan zanjirni, tubini hammasini o'rta ta'limdan qidirish kerak bo'ladi. Xalq ta'limidan qidirish bo'lsa, sababiki xalq ta'limi hozirgi paytda kelib, menga pedagog ber, menga o'qituvchi ber, menga mana shu o'qituvchi yetmayapti deb oliy ta'limga murojaat qilishini o'zi noto'g'ri. Shuning uchun men taklif qilgan bo'lardimki, bir shu tizimni ishlab chiqib, har bitta o'qituvchi, qaysi o'qituvchi agar o'ziga 4-ta 5-ta shogirdni tayyorlab pedagog qilsa maktabda ana shunga alohida munosabat, alohida bo'yicha kelgandek rahbarlantirish, alohida. Nachida qarabsizki, o'sha maktabdagi, o'sha hududlardagi pedagogga bo'lgan ehtiyoj menimcha barham topardi. Xo'p, endi sizga savolim. Sizlar buyurtmachimday, obrazda bilan. Aloqalar qanday? Sizlar borib, ular kimlarni tayyorlayapti? Nimaga ularni 15%dan tashqarisi hammasi boshqa yaqinlarga ketadi? Qaysi sohaga ketyapti? Nimaga ba'zi 3-ga bitirgan o'qituvchi ham diplom olayapti? Unga diplom berishdi o'zi millatni kelajakka bolta urish bilan barobar. To'g'rimi noto'g'rimi? To'g'ri. Demak, haqiqatan ham bu bir-biridan uzilmas zanjir. Pedagog tayyorlash ham, pedagogniki o'quvchini o'qitish ham. Haqiqatan xalq ta'limi ish beruvchi sifatida, buyurtmachi sifatida har yili oliy ta'limga o'zidagi bor ehtiyojlarni maktablar kesimida ta'lim, chunki bizda shunday hisobotlar beramiz albatta. Bu beriladi oliy ta'limga bir ikkinchi tomondan xabaringiz bor uzoq hududlar uchun kvotalar, ya'ni viloyat va tuman hokimlarining maxsus xatlari, ularning buyurtmalari va vazirlik bilan kelishuv asosidagi kerak bo'lsa o'sha uzoq hududlar uchun o'qituvchi tayyorlash kvotalari ham berilgan. Endi masala haqiqatan ham o'qituvchilikni o'qituvchiga bo'lishga moyillikni ilk maktabdagi yuqori sinflarda aniqlash dolzarb. Buning uchun Xalq ta'limi vazirligi 2 yildan beri dastlab 669 ta maktabda boshlaganmiz. Variativ o'quv rejalar asosida yo'nalishlarga 15 ta yo'nalish agar aniq aytadigan bo'lsak, 15 ta yo'nalish bo'yicha mutaxassisni chuqurroq tayyorlash amalga oshira boshladi. Bu yil 2-chi yil. Keyingi yilda bu yana ham boshlab 10-11 sinflarda edi. Hozir 7-chi sinfgacha keldik. Endi biza bolalarda ertaroq qaysidir kasbga moyillikni aniqlab, uni qo'llab-quvvatlab qaysidir fanlarni chuqurroq o'qitishga yo'naltiramiz. Albatta bu men boya aytdim, har ikkala tomonning mehnatini talab etadi. Demak, biza maqsadli kadr tayyorlashimiz kerak. Ikkinchidan, pedagog kadrlarni tayyorlash jarayoni haqida domla gapirdilar, aytdilar, juda ham to'g'ri. Tarbiyaviy jihatga ahamiyat berishimiz kerak. Shuning uchun ham boyagi imtihonlar kerak. Buni shu kasbga moyillikni aniqlovchi imtihonlar kerak. Ikkinchidan, 4+2 juda ko'p davlatlarda, xorij davlatlarida 4+2+2 sistemasi bor. Ya'ni 4 kun pedagogik universitetida talaba tahsil oladi. 2 kungi darslarning amaliyoti 1-chi kursdan boshlab to'liq bitirguncha maktabda o'tadi. Ya'ni u maktabda o'zini har hafta 2 kunini maktabda o'tkazadi. O'sha yerda nafas oladi. Shuning uchun ham mana shu juda ham dolzarb. Yo'q, mana shu savolga javob bering. Shu savolga. Mana muhtaram prezidentimiz joriy yil yanvar oyida 28 yanvar kuni maktab ta'limini rivojlantirish bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdilar, videoselektor bo'lib o'tdi. Bu u yerda sanalgan kamchiliklar nafaqat xalq ta'liminiki, balki bu oliy ta'limni ham kamchiligi. Xalq ta'limi bilan oliy ta'limda bir uzviy bir bog'liqligi borki, har ikkisi ham bir-biriga buyurtmachi. Shunday. Mana shunaqa holatda ham mana siz halinda xalq ta'limi vakili aytib o'tdilarki, 4+2 haqida gapirdilar. Hozirgi kunda pedagogik oliy ta'lim muassasalarini barcha ham pedagogik tali oliy ta'lim muassasalari ham pedagogik sohaga kadr yetishtirilgan oliy ta'lim muassasalari ham mana shu o'quv reja asosida ishlab chiqildi. Ya'ni 4+2. Ya'ni 4 kun oliy ta'lim muassasasida nazariy bilimlarni oladi,
hamda iki gün amaliyotda bo'ladi. Ya'ni o'sha umum ta'lim maktablarida kun haftaning ikki kunida umum ta'lim maktablari amaliyotlarni tashkil qiladi. Albatta, darsga kiradi. Nafaqat o'qituvchilarga yordam beradi, balki dars kuzatadi. Chunki u qaysi kursdan borishiga bog'liq. Ya'ni agar 4-kurslarimiz bevosita dars olib borishadi. 3-kurslarimiz esa bevosita o'sha o'quv me'yori hujjatlar bilan tanishib va ular bilan ishlash tartibini o'rganishadi. 2-kurslarimiz esa o'sha darslarni kuzatishdan boshlanadi. Chunki biz bilamiz, avvaldan ko'p yillardan pedagogik amaliyot dasturlarida bo'linadi. Ya'ni o'sha 10 haftalik chiqadigan haftaligimiz dasturimizda, ya'ni birinchi 3 haftasida dars kuzatuv bo'ladi. Qolgan 3 haftasida esa mana shu darslar kuzatilgan dasturlarni o'quv me'yori hujjatlari bilan ishlashadi. Va oxirgi 4 haftasida esa bevosita o'zlari dars berib, ya'ni o'sha iqtidorli o'qituvchilarga biriktirilgan holatda dars mashg'ulotlarini olib boradi. Bu qachondan boshlab joriy etildimi? Bugun kunda, hozir kunda mana shuni o'quv rejasi ishlanyapti. Keyingisi mana yangi boshlangan semestrdan boshlab amalga oshirish rejalashtirganmiz. Men yaqinda mana shogirdlarim ishtirok etyapti, jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetiga borib, munosabat ko'rsatini olib borib, ularni chaqirdim. Televideniyada ishlamoqchi bo'lsalaring, mana qatnashyapti. Bugundan boshlab eng muhimi har kuni shu televideniyaga kelinglar. Ko'rsatuvlar qanaqa tayyorlanadi, qanaqa keyin ma'lumot talab kelganda aytishadi, jurnalist keladi, mikrofon ushlashni bilmaydi. Efirda o'zini endi amaliyotdan mutlaqo o'tmagan jurnalist kelgandan keyin yana 4 yil bu azob yeydi, qiynaladi moslashguncha. Shuning uchun buni prezidentimiz ham oldin ham aytgan, buni zudlik bilan joriy qilish kerak. Keyin bu juda ham to'g'ri, sizda o'sha super kontrakt ta'limga nisbatan bu o'zini oqlamaydi. Keyin ba'zan duduq odamlar o'tib qoladi test asosida. Balkim oldin suhbat ham o'tsa bu albatta. U aktyor, bizani o'qituvchilar mahliyo qilib qo'yardi. U o'qituvchi endi bu juda muhim shaxsda jamiyatda. Hamma narsani hal qiluvchi desam mubolag'a bo'lmaydi. Aslida o'zi shunday. Sizlarning munosabatlaring qanday? Endi nega masalan sizlar bong urmaysizlar? Super kontrakt masalasidagi gapiradigan bo'lsam, super kontraktni avvalo uni o'zini bir tushunib olishimiz kerakda. Super kontrakt deganda biz qaysi qismini biz rad etishimiz kerak? Eng past ball oladi-ku, 50 balldan ham past, ya'ni 2-chi. Xo'p. Xalq tilida aytganda, pulini to'laydi-da, o'qishga kiradi. O'zi u maktabni 2 yil bitirgan bo'lsa, 45 yil o'qitsangiz ham u endi qiyin tarbiyachi bo'lish qiyin. Ustoz bo'lish qiyin. Maktabda 2 ni olib bitirib 5 yilda nimani o'rganadi? Maktabni qaytadan o'qimaydi-ku. Yo gapim noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri deng. Yo, gapingiz to'g'ri. Men so'raganim sababi hozir kunda xalq tilida super kontrakt degan narsa 1 ball yetmasa ham super kontrakt deb qabul qilishadi-da. Biz mana shu nuqtai nazardan izoh so'rayapman. Super kontrakt degani qaysi qatlamini biz olishimiz kerak? O'sha 1 ball yetmasa ham o'qituvchilikka, bilasizmi, mayli endi men shu yerda bir izoh beray. Men bir chet el meditsinasida bahslashdim-da. Ularda qizil diplomsiz, umuman diplom, bizda qizil diplom deydi-ku, boshqa diplom bermas ekan. Imtiyozli diplom. Ha, nega desam, siz tur olgan xirurgga o'zingizni operatsiya qildirasizmi dedi. Yo'q dedim. U xato qilish mumkin dedi, 1% ga dedi. Shuning uchun bizda dedi 4-3 degan tushunchalar dedi bizda yo'q. Yo a'lo darajada mutaxassis, yo umuman mutaxassis emas dedi. Mana masala qanday qo'yilish kerak. Sizlar tomonlaringdan deb o'ylayman. Shu sohani fidoilar sifatida. Men shu super kontrakt bo'lsa buni ko'rdik. Xo'sh, marhamat. Oliy ta'lim maskanlarida aynan talabalikka qabul qilish uchun aql testlari bilan yonma-yon bo'lishi kerak. Maqsadga muvofiq psixologik testlar. Bu nima? Har bitta shaxs nimagadir layoqat kurtaklari bilan tug'iladi. Aynan pedagogik faoliyatga bo'lgan moyillikni aniqlamasdan turib, uni pedagogika yo'nalishidagi oliy ta'lim muassasasi talabalikka loyiq deb tan ololmaymiz. Buning uchun maqsadga muvofiq bo'lar edi. Hozir opamiz aytganidek, maktab ta'lim tizimidan boshlab bolani o'rganishimiz kerak va unda haqiqatdan pedagogik faoliyatga qaysi yo'nalishiga layoqati bor bo'lsa, uni rivojlantirib, qobiliyat darajasiga olib chiqib va ma'lum bir yo'riqnoma asosida tavsiya qilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana bu yo'nalishdagi mutaxassislikka unda moyillik mavjud. Va buning uchun
joylarda amaliyotchi psixologlar ish olib borishi shart va zarur. Ular shunchaki test o'tkazib, plus minusini qo'yib tavsiyanomani berish uchun emas. Shunday ish olib borish kerakki, dar haqiqat undagi yillar mobaynidagi mavjud layoqatini qobiliyat darajasigacha o'sganligini kuzatib, yana qo'shimcha suhbatlar olib borib, o'quvchi bilan va ota-ona bilan yana qo'shimcha suhbat olib borib, shunday tavsiyanoma bersin kim ertangi kunda biz uni oliy ta'limga tavsiya qilganimizda o'zini oqlayolsin. To'g'ri. Demakki, yakuniy xulosa aql testlari bilan qo'shimcha bolaning tabiatini aniqlovchi psixologik testlar bo'lishi kerak. Bu testlarni har xil variantda, har xil ko'rinishda, bir necha marotaba, bir necha xil ko'rinishda ishlatib so'nggi tashxisda aynan uni oliy ta'limga tavsiya qilamiz. Aks holda bu natija bo'lishi kerak. O'quvchilarni urayotgan, xo'rlayotgan holatlar ham bor. Chala savod, har xil ruhiy o'qituvchi degani biz ustoz deymiz. U biz uchun ibrat. Yana mayli, qo'shimcha sifatda pedagoglik faoliyati bu mahorat, biz har lahzada har xil holatda bo'lamiz. Demak, bizdagi holatdan namuna olib o'quvchi talaba ertangi kundagi pedagog obrazini yaratar ekan, aynan o'shani o'zida jo qiladi. Va hozir qo'shimcha amaliyot juda ham o'rinli, hurmatli yurt boshimizning bu borada berayotgan tavsiyalari aynan bugungi kunga labbay deb javob beradi. Nima uchun? Pedagoglik faoliyati mashaqqatliligini u ko'z bilan ko'rsin. O'sha muhitda u his qilsin va unga tabiatida moyillik mavjud bo'lsa va tan olsa, marhamat ertang kundagi faoliyatda o'zini namoyon qilsin. Xo'p, mana siz to'g'ri so'z ekansiz. Ming rahmat. Mana Fransiyada endi buni jiddiy qaramasak bo'lmaydi. Bu eskicha qarashlar. Prezidentimiz aytganda, shov-shuv qilamizda keyin sovutib yuboramiz, chunki hech kim qaror qabul qilgisi kelmaydi. Qaror qabul qilish juda og'ir ishda bu. U tavakkal qilib qabul qiladi. Fransiyada kiradi, 100 ta odam kirsa, shundan 40 tasi bitiradi. 60 tasi sekin-sekin past darajadagi bilimlari bilan ketadi, texnikum darajasi. 100% bitirish dunyoni hech qayerda yo'q. Bizada lekin 105% bitiradi, u yoqdan ko'chirib. Qanday qilib 3 hamaylicha mayli shu 3 ta to'xtay, 3 olgan o'qituvchiga borda 3chi qanday qilib diplom berish mumkin? Kim buni ko'taradi? Qachon ko'tarasizlar? Gap faqat bahoda emas. Bolani biz o'rganishimiz kerak. U o'sha bahoni, masalan, kimdadir baho uning uchun muhim emas deb qabul qildi. Lekin oliy ta'lim tugatdimi, endigi navbat amaliyotda unda moyillik bormi? Ayrim bir kimsalarda 3 baho olsa ham amaliy jihatdan malaka ko'nikmasi yuqori. U davom ettirib keta oladi. Faqat biz bilishimiz lozim bo'lgan jihati uning tabiatini bilaylik. Tabiatida shu faoliyatga nisbatan moyillik bormi? Aynan buning uchun biz psixologlar ishlashimiz kerak. Ko'p katta rahmat. Hozir qisqacha reklama, keyin davom ettiramiz. Xo'p. Jonli efirga qaytdik. Mana sizlar kadrlar, pedagog kadrlar tayyorlaysizlar. Boyagi demak, 3ga bitirganga ham diplom berish bu men endi sal hissiyotga berasam, bu kelajakka xiyonat. Endi kelajakda bolalarni nima deydi, mukammal bo'lmagan ustozlarni qo'liga topshirish bu o'zi nechog'lik to'g'ri? Ikkinchisi, necha foizi masalan bitiruvchilar umri o'tadi, 5 yil tez o'tib ketyapti-ku. Necha foizi o'qituvchilarimiz, mana siz ayting, vijdonan shu dunyo standartlariga deyik, shularga javob bera oladi? Ya'ni masalan chet eldagi bir ibratli maktablar, Finlandiya, shunga o'xshagan. Marhamat. Marhamat. Mana hozir chet el standartlarini misol qilib aytyapsiz. Men o'zim o'sha chet el davlatlarida faoliyat yuritib qaytganligim uchun kredit modul tizimi bilan juda yaxshi tanishman. Agar misol qilib biz bilan solishtiradigan bo'lsak, chet elda talaba o'sha xohlovchilar hammasi o'qishga kira olishi mumkin deyapsiz, bitirishmaydi deyaptilar. Endi u yerda shunaqa holat borki, kredit modul 20 yillar davomida hozir shunaqa yuqori cho'qqiga chiqqan, bizda endi atigi 2 yil bo'ldi kredit modulga o'tganimiz. Ularda o'sha talabalarni o'qish davrida bizga o'xshab 1-chi kurs, 2-chi kurs, 3-chi kurs, 4-chi kurs talabasi degan narsa bo'lmaydi. Ular fan tanlash huquqiga ega va o'qituvchi tanlash huquqiga ega.
Ular o'sha biror bir mutaxassislik fanini o'qib turganda majburiy fanlarini kredit to'play olmaydigan bo'lsa, bu to o'sha kreditni topshirmaguncha 9 yil ham 10 yil ham yuradi. Xuddi shunda. Bizda mana endi oxirgi 2 yilda hozir hammaga ma'lum, O'zbekiston ham shu kredit tizimiga o'tdi. Sekin-sekin shu bosqichga bizni o'tib bordik. Aybimni yuvori. Demak, u yerda 5 yilda 100% bitirasan degan talab yo'q. Bitirasan degan talab yo'q. 9 yil o'qish mumkin, 10 yil o'qish mumkin o'rtacha. Keyin yetta kursdoshlar degan narsa ham yo'q-da, hamma o'zi tanlagan fani bo'yicha bittasi masalan mutaxassislik fanini o'qib turib, qo'shimcha kredit, 2 kredit, 4 kredit yetmagan bo'lsa, masalan o'sha davlatni tarixini o'rganishi mumkin. Filosofiyani o'rganish mumkin-da, ular kredit to'plagandan keyin o'shani o'tgandan keyin keyingi bosqichga o'tiveradi. Lekin unaqa birinchi kurssan, uchinchi kurssan degan narsa yo'q. Yo'q. Lekin bizda ham mana hozir oliy ta'limda shu ustida ishlayapmiz. 2 yildan beri Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universiteti ham kredit modul tizimiga o'tgan. Bu yildan boshlab biz mana hozir hayot degan aytib o'tdilar 4+2 tartibida yangi o'quv rejalarini, malaka talablarini ishlab chiqyapmiz va bu yil ham hozir mana 2022-23 o'quv yilidan boshlab ta'lim boshlanishi uchun, yangi o'quv yili boshlanishi uchun yangi o'quv rejalarini loyihasini ishlab chiqdik. U yerda biz ham majburiy fanlar sonini 8 ta, 10 ta, 12 tagacha cheklab oldingidek mana masalan 20 ta 30 ta fandan 4 yil davomida talaba imtihon topshirardi, yakuniy nazorat topshirardi. Endi hozirgi bizni yangi ishlab chiqayotgan o'sha o'quv rejalarimizda majburiy fanlar sonini cheklagan holda tanlov fanlarini sonini ham ko'paytiryapmiz. Ya'ni o'sha ta'lim standartlaridan kelib chiqqan holda talaba bitta mutaxassislikni yaxshi egallashi uchun bu majburiy fan, masalan fizika yo'nalishi, kimyo yo'nalishi bo'ladi. O'sha o'zini mutaxassislik fanlarini, majburiy fanlarini tanlaydi va bu yerda yana shu yetuk mutaxassis bo'lib chiqishi uchun qaysi fanlarni o'qish mumkin degan fanlarni kengaytiryapmiz-da. Jamida 4 yil davomida o'qiydigan kreditlar miqdoridan oshib ketmagan holda tanlash huquqi berilyapti. Endi kelajakda biz mana shu narsani o'sha chet eldagi qilib kredit modul tizimida o'qishni haqiqiy chet elga moslashtiradigan bo'lsak, biz o'sha katta yutuqlarga erishamiz. Endi betdagi muammolardan biri o'qituvchilarimiz, ustozlarimiz deylik, shunga tayyormi? Ustozlarimizni biz bular bir biladimi, masalan, kredit modul tizimidan xabardormi? Kredit modul tizimida o'zi. Kredit modul tizimi bo'yicha bu yil yil davomida biz seminarlar tashkil qildik universitetda. Har bir fakultetlarga borib tushunchalar berdik. Mutaxassislar tomonidan, malaka oshirgan o'qituvchilar tomonidan biz seminarlar qildik va mana yaqinda universitet miqyosida shu kredit modul tizimini o'qituvchilar qanchalik bilishi haqida biz test oldik. Testlarimiz ochiq testlar, yopiq testlar, boy aytgandek aql testlari ham bo'ldi, psixologik testlar ham bo'ldi. Ko'rsatkichimiz, demak, universitet bo'yicha 76-78% bo'ldi. Yopiq testlarimiz bo'yicha bu deyarli barcha bir 90% o'qituvchi buni bildi. Demak, bu ko'rsatkich, demak, bizni o'sha sekin-sekin mana shu bosqichma-bosqich kredit modul tizimiga o'tishda o'sha ishlab chiqqan rejamizni to'g'riligini ko'rsatib bermoqda. Xo'p, endi mana siz chet ellar bilan baribir solishtiramiz, Finlandiya bilan bu video selektorda ham aytildi, biz endi orqada qolib bizga bo'laveradi demaymiz. Endi islohotlar bu hayot mamot masalasi ta'limda. Xo'p, bizani endi siz borib kelgansiz. Hozir bir bunday muammoni yechimini bilish uchun tasavvur qiling, bizani kadrlarimizga umuman olganda siz necha baho qo'ygan bo'lardingiz xalq tili bilan aytganda? Kreditni bilish bilmasligi bo'yicha? Yo, kredit emas, mana bu hozir chiqaryapsiz-ku shu paytgacha. Mutaxassislik chiqarayotganligimiz bo'yicha. Bir o'zimiz baho beraylik. Hozir mana ko'pchilik aytadi, oliy ta'lim muassasalarida yaxshi o'qitilmaydi deb. Biz aksincha aytamiz, maktabda deb. Chunki men o'zim Germaniya davlatiga borganimda stajirovkada shunaqa holat bo'ldiki, menga professor biriktirildi, lekin biz ularni xatosini top berdik. Bu yerda bizda o'qituvchilar qaytanga kuchli o'qituvchilarimiz ko'pligini ko'rsatib beryapti. Turkiya davlatida Anadolu universitetida faoliyat yuritayotgan paytimda men ketayotganda o'yladim, innovatsiya ulardan-ku, nima o'rgataman dedim. Vaholanki borsak, ular qaytanga bizdan ko'p narsa o'rganishdi. O'sha grantlarimiz bo'yicha, dars o'tish texnologiyalari bo'yicha, lekin bizda hozir endi mana shu bitta hozir muammo bo'lib turgan narsa kredit modul tizimida fanlarni shakllantirishdi. Bizda yildan yilga juda ko'p har xil buyruqlar chiqadi. Masalan, axborot texnologiyalarini hamma bilishi kerak.
Falsafani hamma bilish kerak, O'zbekiston tarixini bilish kerak, ekologiyani rivojlantirish kerak deymiz-da, ana shundan kelib chiqqan holda biz ko'pincha ijtimoiy fanlarni majburiy fanlar qatoriga kiritib qo'yamiz. Qachonki biz shuni mutaxassisligiga har qatta shu kerak bo'lsa majburiy fanga qo'yib, bo'lmasa tanlov imkonini beradigan tanlov fanlariga buyruqlarni o'qijoq va g'animat kim chiqaradi mana shunaqa buyruqlarni? Mana chet elda bo'lgansa faqat o'zini sohasini biladi. Lekin shunday biladiki, qilni 40 yoradigan darajada bizada 75 ta fan, shuning uchun hammasidan oz-oz bilamiz. Hatto jurnalistika fakultetida oldin oliy matematika o'tilardi. Bu men miyamga hali ham sig'dir. Kim tuzadi? Kredit model tizimida o'sha majburiy fanlarga mutaxassislik fanlarini, ijtimoiy fanlarni tanlov faniga qo'yishimiz. Marhamat, marhamat. Germaniya misolida bizlar o'sha ish jarayonida o'sha xorijiy tajribani o'rgandik. Germaniyada pedagog kadrlar tayyorlash uchun 3 yil bakalavrda, 2 yil magistraturada va 1 yil amaliyotda o'taydi. To'g'ri. 1 yil amaliyot, lekin ixtiyoriy amaliyot o'tagan, muvaffaqiyatli o'tagan bitiruvchiga daxlsizlik kafolatlanadi. Ana. To nafaqaga chiqqunga qadar. Ana. Amaliyot o'tamagan bitiruvchi bu erkin o'qituvchi bo'ladi. Bu xohlagan joyda ishlashi mumkin, xohlagan joyda ishdan bo'shab ketishi mumkin. To'g'ri. Buni biz pedagoglarimizga bunaqa bir maqom berishimiz kerak. Mana shunaqa bir maqomda o'ylab ko'rishimiz kerak. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala maktabdagi ta'lim. Mana biz o'sha ish jarayonida shu savolga qo'yaylik. Mana sizlar bor-u, yana o'sha video selektorga qaytamiz. Aytildiki, mamlakatimiz rahbari menga umumiy gaplar kerak emas, menga taklif beringlar. Kimga murojaat qilaylik? Hatto bizga yoshligimizda boya ko'rsatuvdan oldin aytdim, oliy ma'lumotli degan rombikka o'xshagan ko'krak nishoni bo'lardi. Shu ham yo'qolib ketdi. Shunga qarab oliy ma'lumotli odam ajralib turardi, unga joy berardi avtobuslarda. Uni ham bir yo'qotib yubordik-da, bu qanaqa gap endi bu? Shu yoshligingiz, mana bizlar o'sha maktabdagi o'qituvchilar bilan gaplashganimizda ulardan juda bir yaxshi takliflar chiqadi. Mana maktab o'qituvchilari aytishyapti. O'zi aslida yoshlarda 11 yoshiga qadar o'z tilida o'qishni, o'z tilida yozishni, o'z tilida fikrlashga o'rgatish kerak. 11 yoshga qadar. Biz mana xorijiy tajriba, xorijiy tajriba deb biz mana 1-chi sinfda 4-chi sinfga qadar 8 ta fan o'qir ekan. Bu murg'ak 6 yashar, 7 yashar qabul qilmaydi uni. 8 ta fanni qanday qilib qabul qiladi? Yaponiyada ham siz yoshligingizda o'qiganingizda 5 ta fandan oshib o'qimagansiz 4-chi sinfga qadar. Hech qachon. Masalan, xorijiy tillarda yoshlarimiz 1 yil yoki 2 yilda o'qib IELTS'da 7-8 gacha olyapti. Bu endi eshitdim. 1-chi sinfdan xorijiy til. Bu nimaga aytishyapti? Bola yosh bola, alfabet, 2 xil, 3 xil alfabet, masalan, latin grafikasi, kirilgir, chalkashib qoladi. Yozishga ham chalkashib qoladi. Fikrdan chalib qoladi. Shuning uchun buni bir maktab tizimidagi o'sha fanlar sonini, qaysi fanlar o'qitilishini bir qayta ko'rib chiqish bo'yicha maqsad qilib o'qitib edim. Mana qarang-da, mana endi qanaqa muammolar bor. Mana siz ham ko'tarishingiz kerak. Mana Yaponiyada 1-chi, 4-chi sinf erkin, musiqa, rasm chizish, tilni o'ynab-o'ynab o'rganish. Bir bola erkin bizada maktabga borgan bola u bechara u sumkasini ko'tara olmay qolyapti, u mayib bo'lib qolyapti, u fikrlamaydi. 8 ta dars siz aytgandek. Ta'limdan bezib qoldi. Chet el, ona tili. Mana hozir pedagog kadrlarni tayyorlash haqida gap ketyapti-da, maktab yaxshi o'qitmayapti. Maktabda bolalarni kim o'qityapti? Yo'q, bu kim o'qityapti bolalarni? Birinchidan, ikkinchidan mayli. Shaklini. Hozir 1 minut. Haqiqatan ham fanlar soni juda ko'p bo'lgan. Yillar davomida 2018 yilgacha 23 ta fan o'qitilardi maktabda. 23 ta. Shundan boshlang'ich sinflarda 1-chi sinfdan 4-chi sinfgacha 12 tagacha fan o'qitildi. Hozir 8 ta fan qoldi. Birinchidan, ikkinchidan u fanlarni o'qitish metodikasiga bog'liq. Hozir bolalar uchun ko'proq vizual, ya'ni ko'rib o'rganadigan o'ynab 1-chi sinfda ingliz tili bizda yozishni, chizishni yoki bo'lmasa nima o'rgatilmaydi. Faqatgina so'zlar o'ynab o'rgatiladi. Qaysidir nimada. Ega kesim deyilmasin-da, ish qilib bola bechora. Qoida yodlamaydi. Qoidalardan kelasi zamon desa, darslarning mazmuni tubdan takomillashtirildi. Aslida o'qiyotgan fanlari 8 ta bo'lganlar ichida, demak, o'sha ona tili va o'qish savodxonligi ketyapti. Ingliz tilini o'qishadi. 2-chi sinfdan boshlab faqatgina rus tilini yoki rus maktablari esa o'zbek tilini o'qishadi. Matematika, tabiiy fanlar va amaliy fanlar, bu musiqa, texnologiya va jismoniy tarbiya bor. Tasviriy san'at bor. Bu aslida hozirgi kunda juda og'ir degan narsa ham menimcha maqsadga muvofiq emas. Men sizning fikringizni, mana sizlar pedagog, sizlarda biz qotib qolganmiz desa xafa bo'lishadi-da.
Mana kichkina nabiram, mana tepamda xudo. İkita tilni multfilm orqali o'rgandi, lekin mandan sof gapiratdi. 5 yashar. Mandan meni to'g'rilab qo'yadi. Agar men unga bu ega kesim, kelasi zamon bu padejlarni o'rgatganimda u bola allaqachon ezilib, bezib, lekin zo'r gapiryapti. Qarang, men o'ylab qoldim-da. Demak, bizlar o'ylashimiz kerak edi. Ergashgan qo'shgama gap. Bir nimala bir nima degandan keyin bolani boshi aylanib qoladi-da. To'g'rimi, noto'g'rimi? Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Azimon Berdiyeva, jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining kechki talabasiman. Zoomdagi tayyor bo'lsa qo'shilsinlar. Hozir ayni paytda bo'lajak jurnalist sifatida mavzuni yoritishga harakat qilmoqchiman. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda pedagoglarga aloqador juda ham xunuk holatdagi video lavhalar tarqalmoqda. Kuni kecha ham maktab kecha ta'lim tarbiyachisi o'quvchilar o'zida bolalarga rus tilida she'r o'rgatyapti. U umuman rus tilidan xabar yo'q inson bo'lsa kerak. Yaxshi, hozirda xususiy bog'chalar. Yo'q, endi u pedagog ham bo'lmasligi mumkin-da endi. Pedagog bo'lmagan, lekin bir fakt-checking bo'lishi mumkin. Lekin bir narsa, xususiy bog'chalar ko'paytirilyapti. Bu bolalarni ko'proq qamrab olishga yordam beriladi. Lekin xususiy bog'chalardagi tarbiyachilarni darajasi qanday o'lchanyapti? Bunga ham nazar tashlashimiz kerak. Endi maktabga keladigan bo'lsak, Andijon viloyatida bo'lgan voqealar, o'qituvchilarni turg'izib kechirim so'rash, bu o'qituvchilarga nisbatan juda ham katta hurmatsizlik. O'quvchilar qanaqa fikrga boradi? Albatta bu pedagoglarning qadrsizlanishiga olib kelinadi. Mana shu borada ham hozirda 10-11 sinflar, albatta boy aytib o'tildi, psixologik tomondan ham o'qituvchilarimiz tayyor bo'lishi kerak. 10-11 sinflar o'zlar baribir juda ham balog'at ketayotgan yosh bo'ladi. Har xil holat bo'lishi mumkin. Ba'zi bir holatlarda eshikni o'qituvchiga qarsillatib yopib ketish holatlari ham kuzatilyapti. Albatta bu oiladagi tarbiyaga ham bog'liq, lekin pedagogdagi mahorat buni to'g'irlab ketsa bo'ladi. Shu bilan birga yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Hozirda repetitorlar ko'payib boryapti. Nimaga? Agarda maktab ta'limida ta'lim tizimi mukammal bo'lganda bizga repetitorlar kerak bo'lmagan bo'lardi. 2 yillab, 5 yillab repetitorda tayyorlanayotgan yoshlarimiz bor. Bundan tashqari yana modul kredit tizimiga o'tdik. Albatta bu juda ham yaxshi, lekin juda agar gapiradigan bo'lsak, muammolar juda ham ko'p. Internet tarmog'i bizda yaxshi emas, bahonalar ko'payib ketyapti. Mana shu narsaga avvalo insonlarni tarbiyalash kerak. Xo'p, marhamat. Zoom orqali ishtirok etayotgan mehmonimiz, mana muammolarni eshityapsiz, marhamat. Andijonda ulandim. Hozir muhokama qilinayotgan qaror ijrosi bo'yicha to'xtalmoqchiman, chunki mazkur qaror hududlardagi ana shu pedagogik ta'lim infratuzilmasini takomillashtirishga va pedagogik kadrlarni tayyorlashga qaratilgan juda muhim qaror edi va aynan mana shu qarorning ijrosi bo'yicha prezidentimiz qator oldimizga vazifalarni belgilab bergan. Birinchisi, ana shu hududlarda ham mana shu pedagogik ta'lim institutlarining ochilishi, 5 ta universitet qoshida aynan mana shu pedagogik institutlar ochildiki, shulardan bittasi Andijon davlat universitetining pedagogik instituti. Mana hozir muhokama qilayotganda xuddi shu qarorda belgilab qo'yilgan xalqaro baholash dasturlaridan, sistem standartlaridan foydalanadigan o'qituvchilar tayyorlashimiz kerak degan alohida vazifani qo'ygan. Keyin mana 28 yanvar kuni bo'lgan selektorda prezidentimiz alohida ta'kidladiki, Finlandiya tajribasiga ham alohida urg'u berdi. Nima uchun? Chunki mana shu rivojlangan pedagogik sohadami, boshqadan rivojlangan davlatlarni qana qilib biz bilamiz ularni yuqori ekanligini. Chunki bular xalqaro baholash dasturlarini o'qityapti. Xalqaro tadqiqotlarda barqaror yuqori o'rinlar deganlayapti. Endi savol tug'iladi. Mana bizda ham mana Pearls dasturi bo'yicha maktablarimizda tadqiqotlar olib borilyapti. PISA bo'yicha tadqiqotlar olib borilyapti. Lekin shunga mos kadrlarni biz tayyorladikmi shu o'qitadigan degan masala qo'yilyapti. Shuning uchun o'ylaymanki, biz ko'proq e'tiborni ana shu biz o'zimizni pedagogik institutlar o'zimizni zimmamizga chiqaradigan kadrlarimizni mana shu zamonaviy pedagogik texnologiyalarni egallagan kadrlar chiqarishimiz kerak. Albatta endi bu xorijdagi bilan munosabatlarimizni kuchaytirish bilan bog'liq bo'ladi. Mana yaxshi fikrlar bildiryapti. Ikkinchi, mana shu pedagogik institutlarni o'zida ham biz o'zimizni haligi yaxshi bir assotsiatsiya qilib, bir-birimizni to'ldiradigan
cihatlardan algı kamçilerimizden bir tanesi koyulayım. Çünkü ana şu katta yığılışta bir tane düdü küçülü fikir bildirildi. Halk talimine harbi sanoat kompleksine derecesinde itibar verişkeli degen masalanı prezidentimiz koyup veriyordu. Yani aynen şu koyulgen masalalarda biz başarışımız gerek olabildi. Benimki köprü hazır bana baş prezidentimiz taşabuzdan gelip mobil metodu grupları bile tümallarına çıkıyordu. Tümallar çıkıp hakikatte talim sıfatı basit bulgen mektaplarına bağır görgenden gelip biz real hayattan ancak yine uzaklaşıp olayımızı üyetteki muammalar bile indi çekir borak geldiğimizi bunu yapar. Demek üyette prezidentimizin taşabuzu şuna ibaret ki yedi kiriş gerek. Hakikatte güzel doğru fikir bildirdi. Türk'ün Ali talim olsası da oku cerrahlı kitabıyorum olsa ilk gün boru, elbette talimlerimiz kan mehteplerge unutalım mehteplerge bırakıyorum. Şimdi bir tane sen görüyorum. Bir tane sen görüyorum ben. Okutucularımızı hakikaten ayrı mehteplerimizge zamanlı teknolojiler apıya koyuluyor. Şuraya elektro panellerim var. Lekin bundan faydalanış derecesi. Meleke gönükmez kan dediğin sabah okulam. Şimdi biz geliştik ki demek ki iki gün biz talebelerimiz mekteplerde bu geldi. Bize avtori fondumuz boş buladı. Ve onun için mekteplerdeki okutucular diyem bizim melekevi profesör okutucuların tamamen melekeşinin aşış tüzümü diyem bunu koyuşumuz çünkü katta hamurluydu. Bu hem görledik. Şimdi kopra huvanmalar itibar karatı yapız minbar huzur. Bana 4. sınıf dediyse sizge rahmat. Ya savalımda devamı vardı. 6 yaşar, 7 yaşar balaga ikki koyuş mümkün mü? Var mı? Çünkü cevap versen... Var mı? Yok, siz, ben sizge savol beryapman da şulani... Çünkü çetelde nimaga yok. Balaga sen ikkichisan deseyiz, o ruhan macruh boladı. Balaga ikki koyup nima kerak, o özü bola bo'lsa. Fakat ikki qaysi manada ota-onasi chaqirtiriladi, ogohlantiriladi, balayizce sust deydi. Biz mana şu qolib deyamiz, sizga o'xshagan opaxonlar sindirsak bo'ladimi? Masala bo'yicha mana bir oddiy narsalardan boshlaydi. Fanlarni o'qitish metodikasi bor bizda, har bitta fan bo'yicha o'qitish metodikasi. Ana o'sha yerda hozir aynan shu masalani biz ko'targanmiz. O'quvchilarni maktabda baholayotganda noto'g'ri javobini ko'rsatib emas, to'g'ri javobini ko'rsatib baholab, doimiy ravishda rag'batlantirib turishimiz kerak. Nimaga baho qo'ymaydi shuni? Tushunasiz, men hayron qolaman-da, yig'lab keladi nabiralar, ruhan sinib, av tavba qildim. Bu maktab baholashmas-ku, maktab o'qitish kerak-ku aslida. Masalan, kimdir shuni ko'tarsa bo'ladimi bizda? Siz qo'yasizmi xususiy maktabingizda baho? Biz baho qo'ymaymiz bunaqa. Biz har oyda academic performance deylar, ya'ni ko'rsatkich. Ko'rsatkich baholanadi. Qanchalik o'zlashtirish darajasi belgilanadi. Sen 2-san yoki sen 3-olding deb bunaqa ajratish yo'q bizda. Lekin pedagogik kengash bor. Bola qanaqa o'zlashtirish qay darajada ketyapti, unga signal berib turadi. Xuddi datchiklar qo'yib qo'yilgan, o'sha datchiklar signal berib turadi. Bola qaysi yo'lga ketyapti, qayerda noziklashyapti, uni ko'rib tura olamiz. Har bitta fanda, misol uchun, bo'lib chiqqanmiz. Uni yozmasi bormi, o'qishi bormi, xulqi bormi, hammasini bo'lak-bo'lak qilib chiqqanmizda, har bitta yo'nalishi keyin baholanadi. Şu performans, yani ko'rsatkich baholanadi. Uni bola qaysi joyda biladi, qaysi joyda bilmay qoladi. Uni faqat o'sha pedagogik kengash biladi faqat. Va o'shanga qarab bolaga qo'shimcha kuch beriladi. Qo'shimcha o'qituvchi biriktiriladi, yordamchi o'qituvchilar biriktirilib, bola o'z-o'zidan ko'rsatkich ko'tarishi kerak bo'lmaydi endi. Xo'p, endi boyagi muammolarga yechim bor. Hozirgi holat shunday davom etsa ham, maktab holati ham, universitet holati ham davom etsa ham, lekin baribir biz o'syapmiz. Biz o'syapmiz. Qanday qilib? Xususiy maktablarga yo'l berildi, xususiy bog'chalarga yo'l berildi va xususiy universitetlarga yo'l berildi. Ana endi davlat maktabi bo'ladimi, pedagogik institut bo'ladimi, shu holatida ham biz yetishtirayotgan bolalarni, misol uchun, darajasidagi bola yetishtirib bera olmaydi. Maktab xususiy, mana xususiy maktabda biz davlat maktabidan ham o'qituvchilar tortyapmiz. Yaxshiroq taklif berib, ba'zi bir o'qituvchilar shunaqa voqea bo'lyapti mana. Ba'zi bir o'qituvchilar davlat maktabidan o'zlari chiqib kelyapti. Men ishlamoqchi emasman u yerda, men senda ishlamoqchiman. Nimaga? Nima talablaring bor deb chiqishyapti. Nimaga desam, ta'ziq ko'p deyapti. Ta'ziq ko'p. Ya qaysi ma'noda? Darsda o'tamiz-ku, darsdan keyin bola bilan qo'shimcha ishlayman desam, ruxsat berishmayapti deydi.
Qo'shimcha stavka so'rasam hali buyrug'ing chiqmadi deyapti dedi. Va shunaqa qilib o'qituvchilarga har xil ta'ziqlar ostida qolganligi uchun boyagi kuchli o'qituvchi ham u maktabdan chiqishga harakat qilyapti. Va menga kelyaptiki, men oldiga tekshirib tashlayapman. Qani matematika o'qituvchi bo'lsa, matematikasini tekshiraman. Ingliz tili o'qituvchi bo'lsa, ingliz tilini. Tarix bo'lsa, tarixini. Tekshirganimizdan keyin ko'rsatkich beryapti, yaxshi. Matematikadan zo'r chiqdi, masalan, uchun yaqinda bo'lgan bir voqea. Juda ham zo'r natija ko'rsatdi o'qituvchi maktabda, davlat maktabida. Va men o'zimni ishga oldim. Maktabim qancha oylik beryapti dedim. Shuncha oylik beraman. Darsdan keyin amallab yashirib bo'lsa ham 30 ta bolamga qo'shimcha dars o'taman deyapti. Undan shuncha foyda chiqadi deyapti. Nimaga qo'shimcha dars o'tib pullik bo'lsa o'taversin? Yo, endi qanaydir bilmadim men. Voqea qanday sodir bo'lgan, lekin men ochiqlanyapman, ochiqchasiga. O'sha maktablarda, demak, o'qituvchi bemalol qo'shimcha dars o'tishga ruxsat berilmagan. Balkim qaysidir maktablarda bordir. Lekin hozir gapimni tugatib olsam yaxshi bo'lardi, chiroyli bo'lardi. Qaysidir maktab ruxsat beryapti, qaysidir ruxsat bermayapti. Qaysidir maktab direktori misol uchun qonunlarga 100% bo'ysunar. Yo'q, ruxsat yo'q. Qaysidir maktab bo'lsa, bu yoqqa kelinglar. O'zimizning hududimizga o'zimiz ozgina bo'lsa ham xo'jayinlik qilaylik deb turib, ichki nizom ishlab chiqishi ham mumkin-ku, to'g'rimi? Maktab direktori ichida bir qaraqadir. Ozgina qo'shimcha qilmoqchiman. Demak, hozir mana shu xalq ta'limi, xalq ozgina qo'shimcha qilaman, keyin davom ettirasiz, uzr. Demak, mana shu hozir xalq ta'lim xodimi 10 mingdan ziyod bo'lgan umumta'lim maktablari mavjud dedi. Lekin mana shu umumta'lim maktablaridagi sinflardagi bola sonini ko'targanmi? 35 ta, 40 ta bolaga, ya'ni ana shu sovet tizimidan qolgan tipovoy maktablarda ularda 25 ta, 30 taga mo'ljallangan auditoriyalarda 35 ta, 40 tagacha bo'lgan o'quvchilar o'qimoqda. Bu aslida masalan qonunni ham buzilishining holati. Lekin endi ana shu har bir o'quvchini Men sizning gapingizga qo'shila olmayman. Men shu tajribani o'rgandim. Mana do'stim ham aytadi. Dünyanın juda ko'p mamlakatlarida, rivojlangan mamlakatlarida o'quvchilarning soni deyarli shunday. Gap boshqa narsa haqida ketyapti. Ularga ta'lim berishni bir shakli haqida ketyapti. Hindistonda ham mayli, mayli mamlakatni ketirmay, ko'chada o'qiyotgan bolalardan shunaqa aytishliklar chiqyapti. Endi Hindiston juda rivojlanib ketdi demoqchi edim. Ularning ham maktablari bizanikidan juda kuchli farq qilmaydi. Ta'lim to'g'ri tashkil qilingan. Ko'chada bo'lsa ham o'qiydi bolalar. Ta'lim to'g'ri ta'lim qilinsa. Yo'q. Maktablarda 3 smenali nima tizim tashkil qilingan. Shuning uchun ham maktablarda qo'shimcha. Shuning uchun natija yo'q demoqchimisiz? Yo'q, qo'shimcha siz aytmoqchi bo'lgan qo'shimcha darslar o'tish uchun imkoniyat yo'q demoqchiman. Qo'shimcha o'qitadi. To'garaklar tashkil etilishiga imkoniyat yo'q demoqchiman. Demak, imkoniyat yo'q bo'lsa, jamiyatga yaxshi kadr yetkazib bermaymiz degan. Xo'p, siz masalan xususiy maktablarda sinfda nechta bola o'qiydi? Beringlar mikrofon. Bo'sh turmasin. 14 ta, 15 ta. Mana shu nazarda tuting. Ana endi. Opaxon, endi bitta men izoh berib ketmasam bo'lmaydi. Men boshlovchi, mas'uliyat bo'ynimda. 30 yil oldin biz 20 million edik. Hozir 35 million bo'ldik. Aslida har yili aholi soni oshgan sari maktablar qurilish kerak edi. Lekin afsuski endi qurila boshladi shiddat bilan. Bog'chalar yo'q qilib tashlandi, endi tiklana boshlandi. Hozir biz davlatdan 20 kishi sig'adigan sinf qurib ber desak 5-6 yilda bo'lmaydi. Lekin shunday sharoitda o'shindi ko'rgansa yaponlar vayronalarda o'qigan. Vayronalarda o'qigan. Lekin ta'lim sifati tufayli Yaponiya shundan chiqib ketdi. Bu bizga hech qanaqa bahona bo'la olmaydi. Online o'qiyapsiz-ku. Azg'ozaga maylimi? Bu maylim. Bersin o'qituvchiga, pul ishlasin, imkoni bori ishlayversin. Marhamat. Assalomu alaykum. Hozir hozirdan shu hozirgi vaziyatdan munosabat bildirmoqchiman. Xalq ta'limi, xususiy maktab, oliy ta'lim. Bu joyda bizning maqsadimiz yagona pedagogik kadr tayyorlash. Xuddi shunday. Bu jarayonda barcha subyektlar aybdor izlamasligi kerak. Har bitta jarayonda subyekt tayyorlanayotgan muammolarimiz bizning ta'limimizda bitta muammo bor. Aybdor izlash, hamma bir-biriga aybni izlayapti, aybni ko'ryapti. Maqsad pedagogik kadr tayyorlash, pedagogik kadrning ibtidosi qayerda? Bu oilada. Oilada. Kechirasiz. Oiladan boshlayapmiz. Millionlab gastarbayterlar bizaga muammo emasmi?
Bize şularda bilim bir olmaganımız bizge ayıp emas mı? Hazır biz endi tizimni bevosita. Siz özünüzde oklamayın. Yok, hamamız ayıplar. Bütün cemiyet ayıplar. Barcha subyektler hamkorlikda işlash tizimini taşkil. İkinci jahon urushi qachon bo'lgan desa bolalar bilmayapti. Bitta chet tilini bilolmayapti. Ona tilida 100 ta xato yozadigan talaygina o'quvchilarga bitirdik deb biz 11 yildan keyin attestat berdik. Bu biz uchun hukm emas mı aslida opajon? Finlandiya ta'limida nazariy bilim faqatgina berib qo'yilmaydi. Amaliy faoliyatda tatbiq etishga ko'proq e'tibor qaratiladi. Hozir reklama shundan keyin davom ettiramiz. Do'stim, bu yigit bu ekspertimiz tugating fikringizni iddaola bo'laya, iddao emas, e'tiroz deylik. Xususiy maktabda puli borlar o'qsa, boshqa narsalarni ham aytib ketdingda. Marhamat. Bo'ldi. Marhamat. Marhamat. Nima demoqchi edingiz? Fikringizni yakunlab oling. Ha, fikrim, masalan, xususiy maktablar degani faqat puli bor ota-onalar o'qitadi deysizlarda. Misol uchun xususiy maktabga agar siz maktabingizda bitta blokini bersangiz, biz ham o'sha kambag'allar bepul o'qitish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Tushunyapsiz-a? Puli bor insondan puli bilan o'qitib, puli yo'g'ini bepul o'qitishim uchun menga joy kerak. Qani qaysi hokim meni eshityapti? Qaysidan so'rasam, yo'q joy deydi. Bor bilganingniki, yo'q joy deydi. Qancha kollejlar bo'shayotibdi? Bering bitta kollejni binosini desam yo'q dedi. Yo'q dedi. Nima deysiz mana? Xususiy shu holatda ham men baribir o'ljamni olib chiqib ketaman. Xo'p. Qanday qilib? Kambag'al bo'lsa ham, hozir mana xudoga shukr, prezident qarori bor, o'qitayotgan o'quvchining 10%ini majburiy bepul o'qitasan degan joyi bor. O'shaning uchun 10%ni bo'lsa ham hozir bepul o'qityapman, lekin to'g'ri 10%ni ham tanlab olyapman. Xo'p. Umuman bir takasaltangni olib, uni bepul o'qitish kerak ekan deb o'qitmayapman. O'qiyman, intilaman deydiganini olib o'qityapman. Ana endi taklif shunday. Maktablar o'qituvchilarini xususiy bilan nima qilsin, tajriba almashinuv qilsin. Nimaga o'tkazmaysiz? Men qilayotgan ishlarimni bir ulashay. Qaysidir maktab bilan bunday almashinaylik, fikr almashaylik, nima qilyapmiz? Yaqinda bir ish qildik. Olmazor tumanida 20 ta ingliz tili o'qituvchisini bir oy bepul o'qitdim. Bir oy bepul o'qitdik. Biz mana yangi ochilgan chet tillarni rivojlantirish agentligi bilan hamkorlikda bepul o'qitib berdim va bundan keyin butun Toshkent ingliz tili o'qituvchilari xususiylarda malaka oshiradi degan gap bor edi, lekin ming afsuski u gap kesilib ketdi. Ya'ni qaror amalga oshmay qolyapti. Qaror chiqib bo'lgan, xususiylarda malaka oshirsin degan qaror bor, lekin u qaror amalga oshmayapti. Endi qaranglar, shunda maktab direktorlari qandaydir hamkorlikka kirishsa bo'lmaydimi? Xususiylar bilan hamkorlik qilib turib, masalan, oliy ta'lim tan oladimi yo'qmi bilmayman, oliy ta'limga nodavlat ta'lim muassasalari, ya'ni o'quv markazlar talaba yetishtirib beryapti, maktablar emas. Maktab imkoniyat qilib beryapti, darsga kelmasdan turib, o'quv markazida borib o'qigin, nima qilib bo'lsa ham bizni ko'rsatkichimiz uchun sen ochko berasan, bor tayyorlan deb jo'natib yuboryapti. Shunisiga ham rahmat. Agar shuni qilmaganda, bilmadim nima bo'lardi. Endi nodavlat ta'lim muassasalari, o'quv markazlar oliy ta'limga o'quvchi yetkazib beryapti. Buni tan olasizmi yo'qmi? Men shu gapimni qat'iy qolaman. Xo'p, katta rahmat. Bo'ldi, do'stim, endi uzr. Bir og'iz gapiring, chunki ularga so'z berishim kerak. Sizlarga bitta taklif universitetga. Iltimos, sizlardan birinchi kursligidan bolani pedagogik bo'yicha birinchi kursligidan xususiyga jo'nating tajriba uchun. Maktabga emas, xususiy maktabga jo'nating. Xususiy o'quv markaziga amaliyot o'tashga jo'nating. Olmaysizlar. Xo'p, endi bo'ldi, bir ikkita savol o'qib beray. Boya o'qituvchilarni siz to'g'ri aytdingiz. O'qituvchilarni boshimizga ko'tarmas ekanmiz, maoshini ham, qadrini ham, maqomini ham hech qayerga borolmaymiz. Chunki o'qituvchi kelajakni taqdiri uni qo'lida. Boshqa bir vazirliklarning birortasi qo'lida emas. Men o'qituvchilar tarafdoriman. O'qituvchilarning xorligi haqida gaplashaylik. Joniga tegib ketgan o'qituvchi aytyapti. Darajasi keyin oshadi. Bir qonun bilan masalan ichki ishlar xodimlari yoki bir boshqalarga sal noqonuniy xatti-harakat qilsa qonunda belgilangan rioya qilishingiz kerak, to'g'rimi? O'qituvchiga ham bir talab qilibmi, bir iltimos, bir qonun bilan maqomini belgilab qo'yaylik. Istagan kirib haqoratlayapti, istagan boyvachchaning xotini yoqasidan olayapti, so'kayapti. Juda jiddiy belgilash kerak, aks holda bo'lmaydi. Jamiyatda o'qituvchining o'rni bir tiyin bo'lib qolganda endi to'g'ri, uni ko'cha supurtirdik, paxta terdirdik. Endi o'qituvchini ishlatmagan odam qolmadi-da. Suvdik ishga olish ham hali qishloqlarda, diplom
endi bir haligi pullik bo'ldi debdi o'qituvchisan. Bu ham juda muhim narsa, diplomga ehtiyot bo'lishimiz kerak, iltimos. Ko'rsatuvda hisobotlardan voz kechib muammo va yechimga qaratilsin. Chunki kabinetda o'tirganlar joylardagi holatni yetarli darajada bilmaydi. Prezidentimiz kuyib yonib ta'lim sohasi etib berayotgani bejiz emas. Xo'p, o'qituvchini obro'sini oshirish uchun maktabda olgan baholarini institutga kirish baliga qo'shish kerak. O'qituvchining oyligi va o'qituvchi kuni ham shuna uzun o'z-o'zidan obro'si oshsin. Ko'rasiz, bahosini qo'shsa hamma zo'r o'qiydi demoqchi fikr. O'qituvchi fan o'qituvchilarini tanlash imkoniyati berilsin. O'qituvchilarni toifa berishda o'quvchilarning fikri inobatga olinsin. Qarang qanday yaxshi, o'quvchi baho bersin deyapti chet eldagidek. Sababi o'qituvchilarning intellektual salohiyatini o'quvchidan yaxshi biladigan hech kim yo'q. Mana o'rta hurmatli ekspertlar. Pastga bor. Maktablarda hozir kimlar rahbarlik qilyapti? Kimlar psixolog? Tasodifiy o'qituvchilardan, rahbarlardan, psixologlardan tozalash kerak. Ular oylik olsam bo'ladi qabilida ishlashadi. Andijon shahridagi maktablardan kelib bir ko'rinib bir ko'ringlar. Essiz oddiy o'qituvchiga oylik 1 million 800 ming bo'lsa qanaqa obro'si? Shunaqa oylik ham bormi hozir? Hozir yo bu achchiq haqiqat. Prezidentimiz 1000 dollarga Moliya vazirligiga murojaat qilishimiz kerak. Hamma puliga yarasha ishlaydi. Xo'sh, pedagogika fani o'tilmaydi. Maktabda qanday saralash mumkin? O'quvchilarni o'qituvchilikka saralash. İltimos efirde bağlana olmayapmiz. Pedagog otimga qayta tayyorlash kursini yo'qotish kerak debdi. Boshqa otimga ko'chirishlarini Po'latjon aka, mayli. Tomoshabin haq. Men Ummatov, mas'ullarga savolim, maktablarda nima sababdan musiqa asboblari yo'q? Kim nazorat qiladi? Bayramlarda o'quvchilar qachongacha qarsoq chalib tadbir o'tkazadi? Yo'q, bu bolalardan shu maqsadda, mayli, men aytay, sizlardan chiqmasa, yosh go'daklardan shu maqsadda foydalanish mumkinmi? Tadbirda qarsak chartirish mumkinmi? A? Sizlar nimaga aytmaysizlar? Bu go'dakku bular. Sovuqda dirdiratib, atlas ko'ynak kiydirib, o'zimizni ham o'tib ketganda, opajon. Yoshlikdan o'rgatamiz. Xudosaka mumkinmi? Mana hayotiy gaplar deyapman-da, endi meni uzrasizlar. Mana hozir xususiy sektorimizda Marhamat. Xususiy sektorimizda gap-so'zdan bitta narsa, yana bitta narsa ma'lum bo'lyapti. Ta'lim faqat ta'limda ayb faqat ta'lim muassasalarida emas. Bu oliy ta'lim ham, xalq ta'limi ham. Bu yerda 3-chi subyekt, yo, yana ta'sir qiluvchi subyekt bor, ya'ni 3-chi shaxs. Bu ota-ona. Endi ota-ona tayin. Xohlaymizmi 24 soatdan 6 soat maksimum maktabda yoki oliy ta'limda bo'ladi. Qolgan 18 soat uyda bo'ladi. Ota-onam so'rab turish kerak buni. Sizga bitta achchiq haqiqat aytay. 30 yildan beri ko'rsatuv qilyapmiz. Shu to'yni o'rniga buni Behbudi ham aytgan, hatto Amir Olimxon ham aytgan ekan. Pulni isrof qilmanglar, ta'limga sarflanglar dedi. Hech nima o'zgargan yo'q. Agar shu isrofgarchilik qilish uchun o'zini o'tga cho'qqa uradi, bolamni o'qitay deb o'tga cho'qqa uraydiganlar aksariyat. Agar oshga Alixon To'ra sog'ini aytganday bel bog'lab borganday ta'limga bel bog'laganimizda bizlar dunyoda yaponlar qatorida bo'lamiz. Ota-onadan ko'p umid qilmang. Qaror bo'yicha bitta takliflarimiz bor mumkinmi? Bir taklif bermoqchi edim. Hozir bular aytayotgan masala bo'yicha. Qarorda yana bitta asosiy muhim band bor. O'sha 10-chi bandida o'sha pedagog kadr chiqargan oliy ta'lim muassasalari o'zi o'sha asosiy ta'lim yo'nalishidan boshqa mutaxassislardan boshqa qo'shimcha kvalifikatsiya berish tizimini ham yo'lga qo'yish bu ketgan. Bu bo'yicha Toshkent viloyat Chirchiq davlat pedagog institutida ancha ishlar qilindi. Agar operatorlarimiz qo'yib bersa, ultra varianti bordi yoki mana qo'shimcha kvalifikatsiya. Da, bu kredit modul tizimi. Mana xorijda eshitamiz yoshlarimiz. Men borib o'qidim, yana qo'shimcha 60 kreditga pul to'lab o'qidimda, yana bitta diplom oldim. To'g'ri? Shunaqa gap-so'zlar bo'ladi. Bu kredit modul tizimida juda as qotadigan narsa. Yo'q, bo'lmasdi. Uzr. Mana bu bizlar masalan matematika ta'lim yo'nalishidagi talabalarimizga fizika mutaxassisligi berish bo'yicha takliflar ishlab chiqilgan. Mana u 240 kreditdan tashqari bular 60 yoki 80 kredit to'plab, chunki mana bu mexanizmda mana umumiy to'q rangda bu birgalikda o'qiydigan fanlar bor. Ular umumiy pedagogika, umumiy psixologiya, yosh fiziologiyasi va hokazo. Bu yoqda farqi bor. Fanlar ikkita farqi bor. Mana fiziklar matematikani o'qib 60-80 kredit kreditini olib o'qib qo'shimcha diplomga ega bo'lishib yoki kvalifikatsiyaga ega bo'lishib yoki fizikani o'sha fanlar. Sizga bitta savol. Hayotga qaytaylik. Bu juda yaxshi tashabbus, shunday bo'lish kerak.
zor bo'ladi. Ham bor fizikadan ham dars bera oladi. Dars bera oladi. Bu xo'p. Mana natijalar, uzr, bir narsa, bitta natijalar. Opaxon aytgan 80 ta endi obrazni qilib ortiqcha fanlarni bu yerga kirgizmaysizmi? Yo'q, yo'q, faqat mutaxassis fanlar. Mana bu yerda yoshlarga natijalar nimalardan iborat? Birinchi, talabani bo'sh vaqtdan samarali foydalanish imkoniyati bo'ladi. Bu hozirgi kunda juda dolzarb mavzu. Talabani bo'sh vaqtdan samarali foydalanish, ya'ni uni bandligini ta'minlash. Ikkinchisi, u qo'shimcha kvalifikatsiyaga bo'ladi. Sizga boyagi savolimda aniqlashga ruxsat bering. Opaxon aytdilarki, ortiqcha fanlar ko'p. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu yerda faqat endi mutaxassis fanlar. Mutaxassislik, asosiy mutaxassislikda shularni olib tashlash qo'lingizdan keladimi? Ortiqcha dedingiz-a, ortiqcha shart emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu yerda endi hozir boyaga yetib. Yo'q, modul tuzimi qilsangizda yana 8 ta ortiqcha fan kirib qolsa, bu qo'shimcha 240 dan boshqa. Yo'q, boshidagi kvalifikatsiya hozir boshqa savolga ketdi. Modul tuzimi asosida demoqchiman. Yo'q, yo'q, bu umumiy fanlar bor. Hozir mana shu sizda SMS orqali kelgan savollarning yechimini agar bunda olib qaraydigan bo'lsak, ko'pchilik aytibdi. O'sha faqatgina maktabda yoki oliy ta'limda emas, oilada ham deyilyapti. Endi bitta yo'li bor. Biz mana hozir o'sha prezidentimiz oxirgi chiqargan farmoyishlardan keyin o'sha metodik va mobil yordam ko'rsatish chora-tadbirlarini ko'rish bo'yicha biz takliflar ishlab chiqqanimizda bir narsaga men o'zim fikrimni aytib o'tmoqchiman. Ya'ni bizda pedagogika oliy ta'lim muassasalarida madaniyat shunoslik darslari bo'ladi. Chaqiriqqacha harbiy ta'lim bor, psixologiya bor. Endi men taklif bermoqchiman. Bizda maktabda hozir o'qishni pasayib ketganligi talab o'quvchilarni xulqidan kelib chiqyapti-da. O'sha ota-onadan qarovsiz qolayotganligi, tarbiyasi ko'pchilik biz eshitamiz, maktablarda o'qituvchilar o'quvchilarni eplolmay qolyapti. Boyagi xulqi sifatli. Shuning uchun men taklif bermoqchi edim. Aynan. Boyagi chaqirqqacha harbiy ta'lim yo'nalishini talabalari va o'qituvchilarini jalb qilgan holda, psixolog o'qituvchilarini jalb qilgan holda va madaniyatshunoslik o'qituvchilarini o'sha oliy ta'lim muassasalari juda ham ko'p, ko'p oliy ta'lim muassasalarida shunaqa yetuk kadrlar bor, o'qituvchilar bor. Shular birlashgan holda maktablarga borib, aynan o'sha psixologik treninglarni o'sha harbiy sport o'yinlariga qiziqtirish orqali birlashib psixologlar bilan harbiylar birlashgan holda biz oldin tarbiyasiga bolalarga yordam berishimiz kerak va undan keyin bizni o'sha pedagog o'qituvchilarimiz, mutaxassislarimiz borib sifatli dars o'tish bo'yicha master-klasslar o'tishimiz kerak. Darslarni o'tishi ko'rsatib bersak, menimcha yechimi topilardi. Bu yerda biz o'sha 3 ta soha vakillari undan keyin boshqa har bitta yo'nalish bo'yicha o'qituvchilar birlashishimiz kerak bo'ladi. Men deputatlar bilan suhbat qilganda aytamanda, o'qituvchini maqom haqida qonun kerakmi sizlarga? Aslida nima kerak? Qonunmi? Shu yo'q. Endi o'qituvchini istagan kishi hozir kirib haqoratlasa, bu qizimiz to'g'ri aytdi. Ustidan kulsa, rolik qilibmi? U buni taqiqlab qo'yish kerak. O'qituvchi bolani sal tergaydi-da, bizani rosa tergardi o'qituvchilarimiz. Rahmat. O'qituvchi bir shapaloq ursa uyga bormasdi. Shunaqa ichki tartib intizom ishlab chiqilgan. O'sha oliy ta'limni territoriyasida, muassasa territoriyasida mobil aloqalardan foydalanilmaydi. Umuman kerak emas. Maktabda ham ana shunaqa qonun chiqarib qo'yish kerak. Ota-onalarga ham, o'quvchilarga nisbatan ham. Keyin to'g'ri aytasiz, shunaqa qonun chiqarish kerak, o'qituvchilarni himoya qilib beradi. Marhamat. Assalomu alaykum. Munozaraga munosabat bildirmoqchi edik, Chirchiq davlat pedagogika institutidan. Ta'lim shunaqa sohaki, darrov hosil beradigan soha emas. Bu yerda hammamiz aybimiz mutlaqo qo'shilamiz. Aybimizni darrov. Men sizga bitta hayotiy misol bu bilan oqlamang. Men sizga bitta oldindan bunaqa oqlayversa yana 30 yil men sizga taklif beraman. Respublika rus tili va adabiyoti institutiga chekka-chekka qishloqlardan umuman rus tilini bitta so'zini ham bilmaydigan bolalar olib kelinardi, reja bor edi. Dehqonoboddan, Xazorastdan 5 yildi ichida ular rus tilini mukammal bilib dars berardi universitetda qolib. Siz endi buni pedagogik qobiliyati unda shakllanganda pedagogika uchun harakat qilgan. Yana bitta taklif bermoqchi edim. Yo'q, bu taklif 5 yil ham vaqt, 5 yilda inson Stefanni bu endi bu siz aytgan opajon yangilik emas. Men bermoqchi edim. Bizlar mana institutga kirganimizda ona tilidan diktant yozar edik. Sizga taklifingiz shumi? Buni bilamiz, birdaniga natija bermas. Ta'limga qachon 50 ga 50% ni amalga oshirmasak, bu nima degani? 50% ayollar, 50% erkaklarni jalb qilish kerak. Ana o'shandagina biz istayotgan tarbiyali bolalar, ta'lim olishga tayyor bo'lgan bolalarni yetkazamiz. To'g'ri.
biz ailede temiz kış uyası körgenlik kıladı. Bola ham mektep talim tizimide. Pedagogdan oladı talimi terbiyevi çıkarttı. Şunu üçün hazır etken izdik iktisadi teminatını onun cemiyetteki nüfuzunu aşırgen kaldı. Erkek cinsige mensup kişilerini ham ihtiyari ravişte talim tizimge kaytarışımız gerek. Ayol kançalik şicaat bilen ders bilmesin. Oradan cevap kılmasın. Ayolge has sıfatlar onda mevcut. Demek oğlanlar mert oğlançalik sıfatını alış için erkek kişi ders veriş gerek. Erkek kişi hizmet kılış gerek. Demek kulası şu kim? Talim tizimige erkeklerini, ayollarını beraber cevap kılsak cemiyetimizde tübden özgürüş buladı. Biz istediğe maksat iriş alışımızda imkan buladı. Ben yana bir de taklif vererdim. Ben sizi kollayım ben. Hukukunu muhafaza kılıcı organ idaralarını, vakilleri. Ben kança maaş alışını bilmiyim ben. Kança maaş olsa, içtimai cihetten kança himayelengen buysa, şimdi hani pensiye, kiyim, keçek değildi, sağlık, okutucunu ki, mani nazarımda cemiyet, kilacak yakında Çin dilde ol. O şeylerin ikiden hamaylı bir yarım barabar aşsa, kiyin ulege işem komaydı kaysımın adı. Cinayetçilik hem bulmaydı, çalasavatçilik hem bulmaydı, para horlik hem bulmaydı. Çünkü okutucu hakiki adamlarını terbiyelaydı. Bana manya yazı yaptı. 1 milyon 500 bin, bunlar kanaka buladı. Kaytadı erkekler. Prezidentimiz aittı. Bir Maliye Vazirliği'ne müracaat kılıyla. Müracaat, yani iltimas. Birinci navbette okutucuların aylığını aşırsa, bu ne terbiyede okutucular maliyeni hem kulak olası barkararlaştıradı. Şurada yana koşunca fakat şunca ki doğru ki adamlar iş giremez. Kayıtmakçı bugün yiğitlerini hem sararışımız gerek. Yana bir tövsülü var, o şirketler kayıtlarışı. Mümkün mü? Kudüs'e gel. Bana siz taklif dediniz, kulak olası vaktimiz var. Aytın taklifimizi. Eğer de hazır yukarıda yakışık yapılar böyle yaptı da, fakat yine bitti tabağındaki uruvalilikte, halk talimi alakıda. Maktabgacha ta'lim alohida bu vazirlik, oliy ta'lim bu uchalasi birlashmasa hech narsaga erisha olmaymiz. O'qituvchi bo'lish uchun hammasi birlashishi kerak. Xalq ta'limi vazirligi oliy ta'limga kirsin, ko'rsin o'zini kadrga qanaqa o'qituvchi kelyapti. Ko'rsin. Mana taklif. Mana maktabga borayotgan o'qituvchi, mana biz hozir yaxshi birinchi tomonlama harakat boshlandi. 2 kun talaba maktabga boryapti. Maktabni ob-havosini ko'ryapti. Qani boshqalar ham kelsin, oliy ta'limni ko'rsin, bu nimani o'qiyapti bola? Birinchisi. İkincisi, bir taklif bermoqchi edim. Adabiyotlar masalasi. O'quv adabiyotlari yozayotganda asosan juda ham ko'p oliy ta'lim muassasasini professorlar yozadi. 35 yil, 40 yil maktabdan chiqqan. Bizlar o'sha o'quvchi sizlardan ham so'raydimi? Agarda, xuddi shundaydi, agarda mana shu maktab o'qituvchisi bilan hamkorlikda matematika darsligini Ilhom aka biladi, matematika darsligini yozish uchun bir akademigimiz borib maktabda ishlab yozgan shuni qarang. Biz hozir yozayotgan darsligini maktab 5-sinf sinfi nima fikri bor, unaqa narsani bilmaymiz. Yana bitta katta masala. Mana muammo nimada? Oldimizda katta bitta muammo turibdi. Pandemiya davrida hamma masofadan o'qitdik bolani. Bolani hammasi o'qidimi? Yok. Televizyon derslerdi. Şimdi o ne oldu? Tabakalanış bulup kaldı. Bro oldu, bro okumadı. Maktab dersliğe, ne dedi, dasturu devam ettik ki doğradı. Kandayı bulsa şundakiyle yaptı. Lekin ortadaki uzunluşunu kandayı tolduramız. Bana katta masala oturup, irtege bu bola bitirip, oliy ta'limga keliş gerek. Sizde fikrinizde bitirgen, ben? Benim fikrim. Maktabda şunday tizimini taşkil kılış gerek ki, uşa tabakalaştırıp okuçu teknolojisini cari kılış gerek. 2-ga, 3-ga zo'rg'a o'qiydigan bolani 4-ga chiqarish uchun alohida o'qishni bu moliya bilan nima qilingan? Buni murojaat qilish kerak xalq ta'limi. To'g'ri. Agarda shuni, masalan, o'sha 3-ga zo'rg'a o'qiydigan bolani 4-ga tortish uchun, o'sha onlayn darsga qatnashmagan bolani o'sha dasturni to'ldirib olish uchun qandaydir bir mexanizmni shakllantirish kerak maktabda. Xo'p, rahmat. Rahmat. Sizning fikringizni men qo'llayman, do'stim, qarang. Qarang, domla. Maktabgacha ta'lim zaif bo'lsa, maktab juda qiynaladi. Lekin maktabda zaif bilimli bolani 5 yil ichida siz ikki dunyoda odam qila olmaysiz. Universitetda odam qila olmaydi, chunki 18 yoshda odamni miyasi qotadi. Bo'ldi, shundan keyin 100% chiqaraveramiz, opaxon. 100% bajaraveramiz. Hisobot yo'q deysiz. Qanaqa hisobot yo'q. Hammasi shu hisobot 100%. Xudo saqa. Maktabda. Marhamat. Mana shu domla ko'p so'z. Fikrlarimiz ketma-ket bo'lyapti-da.
ayrim fikrlarimiz bir-birimizga qarama-qarshi bo'lib qolyapti. Qarama-qarshi bo'lishi shart. Shuning uchun men bir narsa aytmoqchimanki, domla aytgan fikrlariga qo'shilaman. Birinchi navbatda uzviylikni ta'minlashimiz kerak. Mana shu maktabgacha ta'lim muassasasidan boshlab to oliy ta'lim, oliy ta'limdan keyingi ta'lim uzviyligini ta'minlashimiz kerak. Bu hozirgi muammo, bugungi kundagi muammo nafaqat bu xalq ta'liminiki, nafaqat oliy ta'limdiki, bu maktabgacha ta'lim tizimining ham muammosi. Bu hammamiz muammomiz. Shuning uchun hammamiz bir joyda o'tirib va mana shu ta'lim tizimining uzviyligini ta'minlashimiz kerak. Kim shuni kim buni oxirgi nuqta hal qiladi? Men bu yaqinda mana barchamiz bu jarayonda ishtirok etdik. Ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan mana shu yo'lga qo'yildi. Ya'ni Baraka. Bu yerda maktabgacha ta'lim tizimidan boshlab oliy ta'lim va undan keyingi ta'lim bo'yicha dastur ishlab chiqildi. Ya'ni bu dasturda o'sha barcha ta'lim bosqichlarini uzviyligi ta'minlanish bo'yicha. Mana shuning uchun biz hozir mana hozir kimdir aytadi, ota-ona aybdor deymiz, kimdir aytadi, xalq ta'lim deymiz, kimdir oliy ta'lim. Yo'q, barchamiz aybdormiz. Va xuddi mana shuning uchun muhtaram prezidentimiz bekorga mana yanvar oyining o'zida 2 marta video selektor o'tkazdi, aynan ta'lim sohasi bo'yicha. Shuning uchun men fikrim, men xulosa qilmoqchimanki, o'zimning fikrimni yakunlamoqchiman. Bu mana shu barchamiz hammamiz hamjihatlikda mana shu muammoni ta'minlash, uzviyligini ta'minlaylik dasturlarimizda. Va undan keyin keyingi muammolarga o'tsak bo'ladi. Faqat bitta iltimos, mana shu dasturni tayyor bo'lsa, mana shu munosabatda muhokama qilib, elga bir e'lon qilaylik. Bu e'lon qilingan, bu hamma oliy ta'lim muassasalaridan vakillar. Yo'q, muhokama qilaylik, bir hamma eshitsin muhokama ko'rsatuvda. Mayli, mayli. Ishlab chiqildi. Chunki bu hayotda, siz marhamat nima deysiz? Umuman, yo'q, mana shularni erishaylik deyman-da, oxirigacha olib boraylik. Albatta. Ortiqcha fanlar bo'yicha ham opaxon keling, hammasini chaqiraylik. Hammasini qamrab olgan bo'ladi. Aka, to'g'ri aytdingiz. Pastdan so'rash kerak, o'qituvchidan so'rash kerak, o'quvchini o'rganish kerak. Bizada 20 yillab kitob yozadiganlar bo'ldi kabinetda. Hozir endi menimcha adashmasam bekor bo'ldi. 20 yil. Olamdan allaqachon o'tib ketganlar ham kitob yozdi. Maktab ostonasini ko'rmadim. Hozir kunda oliy ta'lim, oliy ta'lim deb bitta muammoni aytmoqchiman. Said Ahmad bir asar yozib turganlarida fikr bildirishim kerak. To'qayzorni tasavvur qilish uchun Ufuq romanini yozayotganda. O'sha To'qayzorni yonganini borib yoqib ko'rgan ekanlar. Ufuq romani bor. Shuning uchun xalq ta'limi tizimiga hozir yozib turgan darsliklar albatta xalq ta'limi tizimining o'qituvchilari qatnashishi kerak. Amaliy o'qituvchilar, amaliyot o'qituvchilarimiz u yerda ishtirok etishi kerak. Yo'q, o'quvchi bechora qabul qila oladimi yo'qmi? Mana siz aytdingiz 8 ta qabul qildim demayapman. Umuman aytmoqchiman. Umumiy fikrimni bildiryapti. Yo'q, baraka toping. O'tgan safar aytishdi o'qituvchilar. Men aytmoqchi bo'lganim, hozirgi kunda o'zimning faoliyatim bilan bog'liq bo'lgan bitta muammo, maxsus pedagogika yo'nalishiga 2% kvota asosida nogironligi bo'lgan talabalar qabul qilish tartibi bordi. Shu asosda mana bizning kasbdoshlarimiz aytishi mumkinki, maxsus pedagogika yo'nalishiga nogironligi bo'lgan talabalar ko'p qabul qilinib qolinyapti. Mana masalan, shaxsan o'zimizda kar bola o'qiydi. Men bu balani shaxsiyatini hurmat qilgan holatda. O'sha maktablar. U borgandan keyin unga hech kim dars bermaydi-da. Shuning uchun o'sha maxsus maktablar bor. U borganda u dars o'ta olmaydi, chunki yo'q, o'zining maktabi bor-ku, ularga ham maktabiga borganda unga hech kim dars bermaydi, chunki u me'yordagi nutq bilan dars o'tish kerak bo'ladi. U albatta imonshar bilan dars o'tmaydi. Yo'q, men aytmoqchiman, shu kar, gunglagan maktablari bor-ku. U maktabga sog'lom o'qituvchi borishi kerak. Ularga sog'lom o'qituvchilar borishi kerak bo'ladi. Albatta. Yana qo'shimcha qilaman, mana maxsus pedagogika sohasiga masalan, mana o'qituvchilarni sifatli deymiz, qabul qilayotganda mana bularning fikriga qo'ygan pedagogikaga qabul qilayotganda suhbat o'tkazishimiz kerak. Albatta. Chunki ayniqsa mana bizning sohamizga. Chunki mana boya siz shuni aytib o'tdingiz. Nutqlanuvchilar kirib qoladi. Ayniqsa bizning sohamizga kirib qoladi shunaqalar. Chunki biz logopedlarni tayyorlaymiz, surdo pedagoglarni tayyorlaymiz shularni. O'zida shunaqa kamchilik bo'lib turib, bu qanaqa o'qituvchi bo'ladi ertaga? Mana shunaqa muammolar bor. Men shuning uchun yechimini aytsammi sizga yechimini? Juda oson. Mana jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori shunday qaror qabul qildirdi. Bize borib oldi jurnalistlar bilan rosa o'tirib muloqot qilamiz. Kiymada adashmasam insho ham yozasizlar. Inshaalloh yozadi. Bize buni madaniyatini, nutqini, shijoatini tekshirib baho qo'yib beramiz. Bundan jurnalist chiqadi yoki chiqishi dargumon deb. Yo'q demaymiz. A shunday sizlarday ta'lim muassasasi shartta chiqarib olinglar. Taklif beramiz doim. Mana shu abituriyentlarni hujjatini bizning fakultetlarga qabul qilayotganda shuni suhbatdan o'tkazaylik.
Ana şunda şunaqa muammolar bormi, yo'qmi? Nechchi marta beramiz? Lekin biz talabalar bilan qachon ishlaymiz? U kirgandan keyin o'qitamiz. Sizlar hal qilarsizlar. Shu narsalar bor. U nafaqat defekt deyapsiz. Umuman bo'lajak o'qituvchi o'tish kerak. Suhbat ijobiy. Albatta o'tish kerak bo'ladi. To'g'rimi? Shu soha, ayniqsa bizni soha, mana chet ellik o'rganingizda, masalan, mana Boltiq bo'yi mamlakatlarda bizni fakultetlarga o'xshagan fakultetlar bor, ular aytadi, albatta biz ayniqsa shu bizni sohamizga, ya'ni maxsus pedagoglarni tayyorlaydigan sohaga suhbatdan o'tish kerak. Shu bitta suhbatdan o'tgandan keyin hujjatni oladi u. Oliy ta'limdan keyin shu narsalar bo'lmayapti-da hozir. Hech kim yo'qmi? Mana oliy ta'lim. Mana masalan, bular akam aytdilarki, xususiy nimadagi maktablarga borib amaliyot o'tsin deyapti. Mana bizda masalan shartnomalar bor. Endi maxsuslarda, xususiylarga borib, mana 4-kursda amaliyot o'tishyapti shular. Biz unga erkinlik berganmiz mana. Shartnoma bo'lsa bo'ldi, o'tadi o'sha yerga. Faqat davlat muassasasi emas. Faqat iltimos, mana bu taklifingiz. Kimga murojaat qilish kerak shu hal bo'lishi uchun hozir ko'targan masalangiz? Oliy ta'lim vazirligi mana masalan maxsus pedagogika sohasiga hujjatlar qabul qilayotgan. Endi mana sizlarga hozir ko'rsatuvimiz yakunlanyapti. Men prezidentimizning faoliyati bilan bog'liq menimcha ko'rsatuvni ko'rdim-da, shu yerda bitta sonida qaror qabul qilish nihoyatda og'ir ekan. 30 yil muammo to'plangan. Prezidentimizga nihoyatda og'ir ekanligini muallif aytayapti. Xayrulla Nuriddinov aytayapti, nihoyatda og'ir, lekin shuni kimdir bo'yniga olish kerak. Qarang, oddiy o'qituvchi, endi men masalan kirmoqchi bo'lsam, sal ko'rinishim ham bo'lish kerak, nutqim bo'lish kerak, bundayda endi o'qituvchi ibrat. Shuni bitta suhbat uyushtirish uchun necha yildan beri murojaat qilasiz? Ancha yildan beri murojaat. Qaror qabul qilmaydi hech kim, baholanki bu pul ham talab qilmaydi. Bu imtihonga shundoq kirsin ham deyilmayapti. Bu tabiiy hol, mana jurnalistika va ommaviy kommunikatsiya Sherzod Qudratxo'jayev o'zi hal qildi qo'ydi. Chet elda shunaqa ekan dedi. Mana ko'rdingizmi, ko'p joylarda vazirlar, mas'ul xodimlar qaror qabul qilmaydi. Chunki mas'uliyat qaror qabul qilish. Qaror qabul qilish kerak. Mana mana shu qanday amaliyotda bo'ldi-da. Ko'zi ojiz, quloqi eshitmaydigan, quloqi eshitmaydigan musiqa fakultetida o'qiyapti. Mana men dars berdim. Tavba qildim-da. Yo balkim kerakdir, men bilmayman lekin. Men biror narsa so'rasam indamaydi. Yoki masalan, defektologiyada ham mana bularda ham dars beraman. Xuddi shunaqa. Na anaqa qilmaydi, kar soqov, lekin darsda shunchaki o'tiradi. Yo, men bu masalada baholashni ham bilmaysiz-da. Men endi musiqa bo'ldi. Men o'ylaymanki, men o'ylabmanki, men shunday tushunaman. Ular o'ziga xos guruhlarga borib dars beradi deb ishonaman men. Ayting. Ayting. O'tgan ko'rsatuvda ham oxirida gapirdim. Mana bu safar ham shunday. Chunki siz yoshlar ovozi. Aytmoqchimanki, xalqimizda hech bo'lmaganda pedagog bo'lasan degan atamani yo'q qilishimiz kerak. Bunda qanday bunga amalga oshiramiz? Hozir biz ota-onani yoki oliy ta'lim yoki xalq ta'lim vazirligini aybdor qilish emas. Hozir aytildi, har kim ham pedagog bo'la olmaydi degan savolga javob 10-11 sınıf kimni gapiga ko'proq quloq soladi? Ota-onasini gapiga ko'proq quloq soladi. Chunki idealidagi inson ota-ona. Agar ota-ona farzandidan pedagog chiqmasligini o'qituvchilardan da ko'proq biladi. Agar pedagogika universitetiga ataylab hech bo'lmaganda o'qituvchi bo'lasan deb topshirtirmasa, haqiqiy pedagog sohasida ishlayman degan jonkiyar pedagog bo'ladigan yoshlar topshirsa, men o'ylaymanki muammoning yechimi tezroq hal bo'ladi. Katta rahmat, bizga ajratilgan vaqt o'zi chegarasidan ham chiqib ketdi. Aziz o'qituvchilar, ustozlar, millatni kelajagi bu balandparvoz gap emas. Mamlakatni xavfsizligi harbiy armiyamizga bog'liq bo'lsa, millatni kelajagi sizlarning qo'llaringizda. Birorta bolamizni chalasavod qilib tashab ketsak, bizni tarix kechirmaydi. Bolalarimizga bilim beraylik. Ular vaziyatni ko'rib turibsizlar. O'shalar ish o'rin yaratadi. O'shalar mamlakatni rivojlantiradi. 10 yil o'qitib telefonni aytmoqchi edim. Endi ko'rsatuv tugab bu 1 sekund. Bunda mustaqil ta'lim degan narsa bor-da hozir. Mustaqil ta'limga endi bunga bu mavzuga alohida qaytamiz. Ming bor uzr. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.